Assalomu alaykum aziz do'stlar. Mana anchadan beri kutgan vebinarimiz bugun nihoyat efirda. Xudo xolasa vebinarimiz sizlar uchun foydali va manfaatli bo'ladi degan umiddaman. Demak, ovozimizni bir tekshirib olamiz. Ovozim yaxshi eshitilayotgan bo'lsa, plus qo'yib yuboringlar, iltimos. Zo'r, juda ham yaxshi. Bo'ladi, rahmat. Demak, ovozim yaxshi eshitilayotgan bo'lsa, boshladik. Ancha odamimiz yig'ilib qoldi. Demak, azizlar, abituriyent kino nima uchun abituriyent kino deb baholadik? Abituriyent o'zi bilasizlar, abituriyent degan maqomda universitetga tayyorlanayotgan inson abituriyent bo'ladi. Bizda 2.0 deyilgani bu yangi versiyasi, ya'ni yangicha qarash, bu yangicha yondashuv. Bunga o'sha nimalar qo'shilgan degani hozir vebinarimizda tushuntirib o'tamiz. Demak, bu vebinarimizdan kutilayotgan rejamiz. Bu loyiha kimlar uchun mo'ljallangan? Bu loyihaning asosiy maqsadi o'zi nima va bu loyiha abituriyentlar va ota-onalarga nimalar beradi? Bu loyihada qaysi fanlar o'rgatiladi? Abituriyentga motivatsiya va biznes trening uchun kerak. Bu loyihaning tugatgan abituriyentlar qaysi universitetga kira oladi? Nima uchun aynan target tanlash kerak? Minimumlik abituriyentga nima uchun kerak? Shadowing 2.0 programmasi asosida IELTS o'rganish qanaqa bo'ladi? Matematika fanidan to'g'ri tayyorlanganini ko'rish uchun nima qilish kerak? Kurs summasini tushuntirib beramiz. Abituriyent 2.0 loyihasiga o'qish uchun nimalar qilish kerak va savol-javoblardan iborat bo'ladi bugungi vebinarimiz. Demak, bugungi vebinarimizda mana ko'rib turganlaringizdek jamoaviy o'tkazyapmiz va bu jamoamiz bilan vebinar davomida men sizlarni tanishtirib o'taman. Demak, bu vebinarda men Behzod Jalilov, target asoschisi va rahbari olib boraman. Ketdik mana. Bu loyiha kimlar uchun? Xo'p, mentorlarimiz prezentatsiyaga qarab qo'ydilar, o'tkazib boringlar. Demak, bu loyiha kimlar uchun? Demak, bu loyihani biz 10-11 sinf bitiruvchilari uchun mo'ljallaganmiz, maktab o'quvchilariga. Bundan tashqari, DTM imtihonlarini topshirgan va yiqilganlar uchun mo'ljallaganmiz. Va bu yil talabalikka kirgan mana, ya'ni oliy o'quv yurtiga kirgan talabalar birinchi kurslar uchun mo'ljallaganmiz. Oralaringizda kollejni, litseyni bitirganlar ham o'sha 10-11 sinflar qatoriga kiradi. Demak, ketdik. Bu loyihaning asosiy maqsadi nima? Mana bu loyihaning asosiy maqsadi yoshlarda jamiyatda o'z o'rnini topishiga va muvaffaqiyatga o'zi mustaqil erishishiga ko'maklashish. Abituriyentlarni chet el universitetlari yoki Toshkentdagi chet el universitetlariga to'g'ri yo'nalish berish va to'g'ri tanlash, chet el universitetiga dokumentlarni topshirishda, viza olishlarida ko'maklashish. Xo'p. Talabalik davrida va talabalikdan so'ng yaxshi daromad topish hamda kichik biznes bilan shug'ullanishni o'rgatish. Targeting o'zi maqsadi nima edi? Targeting o'zi maqsadi improve yourself value, ya'ni o'zingizning qadringizni oshiring degan ma'noni anglatadi. Ya'ni inson o'zini qadrini doim oshirib borishi kerak. Inson o'zini qadrini qanday oshiradi? O'z ustida ishlagan holda bilim olish, doimiy til o'rganish mumkin. O'z kasbini ustida ko'proq ishlab turib, kasbini zo'r mutaxassis bo'lishi mumkin. Bu borada qadriyat, o'zini qadri oshib boraveradi. Xo'p, bundan tashqari, demak, abituriyentlar qanday maqsad qo'yish kerak? Abituriyent programmasini o'rgatamiz. Maqsad qo'yishda birinchi kasb tanlanadimi yoki o'quv yurti tanlanadimi? Shu haqida gaplashamiz. Demak, gay misoli, o'qituvchi misoli va hokazo deganman. Demak, sizlarga mana bitta narsani kichkinagina misol sifatida aytib o'tib ketaman. Maqsad tanlashda qanaqa tanlash kerak abituriyent? Mana bir tanishim, men ham abituriyent bo'lgan paytimda birgalikda tayyorlangan tanishim bor edi. Ular Avtodorojniy universitetiga kiraman dedi. Nima maqsadda Avtodorojniy tanlading deganimda, ertaga men kelajakda GAI xodimi bo'lamanda va ko'chada har kuni menga yaxshi pul tushadi dedi. Qarang, fikrlash o'zi qanaqa ketyapti. Ya'ni maqsadda u pora topish, pora orqali oila boqishni maqsad qilyapti. Mana shunaqangi noto'g'ri maqsad qo'yishlarni cheklovlarini o'rgatamiz. Maqsad qo'yishni to'g'ri maqsad qo'yishni o'rgatamiz. Misol uchun yana bitta tanishim universitetda o'qituvchi bo'laman dedi. Men so'radim, nima uchun aynan universitetda, boshqa joyda emas, aynan universitetda o'qituvchilik qilmoqchisan deganimda, chunki
üniversitede okutucular sessiyede serken bütte maaşını pulunu işleşer eken anlardı. Yani studentlerden, kadılardan her sessiyede yakşı pul yerim terim kıladı. Uşende okutucular yakşı pul topadı dedi. Yani abutrendi fikirle etken fikir tanıdı. Yani onluge koyduğun maksadı da parakorluk var. Parakorluk da maksat kılıp üniversiteye kılmak için. Ertegi gelecekte bu para bilen ailesini bakmak için. Yine bir de tanışım var idi. O yurdik üniversitede tanıladı ve yurdik üniversitede hareket kılıp imtihanlarına kırgan idi. Ondan sonra geldim. Maksatı kır yapsan yurdik üniversitede. Ben dedim prokuror olamam dedi. Ne için prokuror olmamışsın? Çünkü prokurorda bitti işte diyalarını hal kılıyordun bu ise daha şu nakay kuzumdan gördüm, bitti maaşının pulunu verip geçti. Bitti maaşının pulu diye bitti diyalarını hal kılıyordun için bu prokuror cüdayen boğa edildi. Bana koyarsan abutrenette fikirlaşı kanada. Biz bu fikirlaşlarını çekiliyiz. Uca abutrenet maksat koyuşu da aldın kastı doğru tanınış gerek ve uca kastı kaysa oli oku yurdu ortali kirişliğini, iriş mümkünliğini uylaşge. Demek, maksat koyulgen de, avalı bor, maksat İslami boyuş gerek. Ve halallik boyuş gerek, maksat da uzı da. Eğer siz gelecekte gay hadımı bulama ve para alama gidiyorum bu siz, bu maksat İslami emez. Bu halallik yok sizin maksatınızda. Hani siz onge erişkeniz yok, lakin siz niyet kılıyorsunuz, maksat kılıyorsunuz, uşa maksadiz niyetiz halal emas. Mana shuni juda ham katta e'tibor berish kerak abituriyentlarimiz. Biz aynan mana shunaqa fikrlashlarni, to'g'ri fikrlashlarni, islomiy maqsad qo'yishdi, halollikda maqsad qo'yishlarni aynan abituriyent 2.0 programmamizda o'rgatamiz. Xo'p, islomiy maqsad qo'yish qanaqa bo'ladi degan savol berishingiz mumkin. Islomiy maqsad qo'yishda azizlar, shunaqa inson bo'lishingiz kerak ekan. Oilangizni halol yo'ldan boqishingiz kerak. Topetken daromadingiz, rizqingiz halol yo'ldan bo'lish kerak. Demek o'sha yo'lda siz maqsad qilib qo'ydingizmi, bu o'sha sizga islomiy bo'ladi. Agar siz maqsad qilib qo'ysangiz, spirtli ichimliklar sotadigan magazin quraman yoki restoran quraman, unda spirtli ichimliklar sotaman. Bu halol emas. Sizni o'ylayotgan maqsadingiz hali halol emas. Va erishmoqchi bo'lgan yutug'ingiz halol bo'lmaydi. O'shaning uchun mana shu narsalarga juda qattiq biz e'tibor beramiz abituriyent kinoda. Halol bo'ladigan bo'lsa qanaqa bo'ladi? Siz masalan ta'lim markazi oching, ilm ulashing, halol bo'lsin. Oshxona o'sha kafe va restoran oching, umuman spirtli ichimlik, islomda taqiqlangan narsalarni umuman ishlatmang, halol bo'ling, halol bo'lsin ishingiz. Mana shunaqangi halol usullarni o'rgatamiz. Va yana bitta narsaga e'tibor beraman. O'zimning shaxsiy fikrim va shaxsiy tajribamdan shunaqangi maqsad bo'lish kerakki, abituriyentda hali universitetga kirmasdan turib hali biznes yo'liga kirmasdan turib, hayot yo'liga kirmasdan turib, shunaqangi maqsad qo'yish kerakki, ertada kelajakda qanaqa inson bo'ladi u va hayoti davomida nima ish bilan shug'ullanadi, oxiratiga foydasi bo'lishi kerak. Agar mana bizni komanda jamoamizdan sizlarga misol qilib aytadigan bo'lsak, biz jamoamiz demak o'quv markaz, o'qitamiz, ilm beramiz va bu jamoa 100 yillab yashashi uchun o'zimiz zamin yaratishga harakat qilyapmiz. Masalan, birgina misol, onlayn platformani yaratdik. Onlayn platformada bizda yozilgan darslarimiz bor. Endi e'tibor bering. Biz masalan, qachondir bolalardan o'tadigan bo'lsak, biz qoldirgan ilm va biz ulashayotgan video darsliklar u biz olamdan o'tgandan keyin ham ishlab davom etadi. Va buni natijasida bizga oxiratimizga savoblar yetib borishi inshaalloh vücutga keladi. Demak, mana men qanaqa jamoamda qanaqa maqsad qo'yganman, ertaga o'tgandan keyin bizga savob yetib borishligini umid qilganmiz. O'shaning uchun biz o'quv yo'nalishini tanladik. Demak, ilm beramiz. Bu ilmni ertaga bizga savob yetib borish uchun. Demak, azizlar, abituriyentlar, demak, bu programmada men xuddi shunaqa maqsad qo'yishlarni o'rgatdim. Demak, shunaqangi maqsad qo'ying, shunaqangi biznes bilan shug'ullaning, shunaqangi tadbirkorlik qiling. Qilayotgan ishingiz 100 yillab yashasin va sizning orqangizdan sizga ziynat bo'lib borib tursin. Mana shunaqangi maqsad qo'yishni o'rgatamiz. Demak, keyingisi, bu loyiha abituriyentlarga va ota-onalarga nimalar beradi? Xo'p, bu loyihani o'qigan abituriyent universitetni mustaqil tanlay oladi.
Bilasizlar, universitet tanlashda ko'plab ota-onalar ta'siri bor va o'qituvchilar ta'siri bor. Mana shu universitetga kelsan yaxshiroq, bunisiga kelsan yomonroq, har xil fikrlar beradi ota-onalar. Va bu eskicha qarashlar, eskicha fikrlarni keyingi slaydlarimizda ham to'xtataman. Demak, biz nimani o'rgatamiz? Abituriyent o'zi mustaqil universitet tanlay olishini o'rgatamiz. Mustaqil fikrlay oladi. Mustaqil aniq maqsad qo'yishni o'rganadi. Va juda ham ko'p imkoniyatlarga ega bo'ladi. IELTS imtihonidan 8 ball va undan yuqori olgan abituriyentga target jamoamiz tomonidan o'qish kontrakt pulini to'lab beramiz, kelishuv asosida va o'zimiz ish bilan ta'minlab beramiz. Mana bu imkoniyat beradi. Business training kurslari orqali, demak abituriyent kursimizda business traininglar bor. Business training kurslari orqali qimmat kontraktni oson to'lash usullarini o'rgatamiz. Mana ota-onalarga nima beradi deganda, ota-onalar farzandi uchun kontraktni qanday to'lashim kerak deb qiynalib yurmaydi. Bizning asosiy uchun maqsad qilib qo'ygan narsamizdan yana bittasi, abituriyent o'zi universitetga kirsin, o'zi kontraktini o'zi ishlab topib to'lasin. Mana bizga qo'ygan maqsadimizdan bittasi. Ota-onaga og'irligi tushmasin. Chunki mana 6 yildan beri biz dars berib kelayotgan bo'lsak, 6 yildan beri universitetga abituriyent tayyorlaydigan bo'lsak, bizga juda ham ko'p nima deydi, ota-onalardan savollar tushadi. Nimaga siz aynan chet el universitetini tavsiya qilasiz? Nimaga aynan Singapurskini tavsiya qilasiz? Nimaga Westminster? Nimaga Inha'ga kirish kerak meni bolam? Men 30 million pulni to'la olmayman, menga qiyin-ku. Siz bo'lsa bolamga shu universitetga kirgin deb tavsiya bergansiz. Bolam ko'ngli cho'kib qolyapti yoki men to'la olmayman, men qiynalib qolaman deyapti. O'sha nuqtai nazardan biz mana 6 yil deganda mana shu programmani ishlab chiqishga sabab bo'ldi. Buni biz 1 yilda yoki 2 yilda qila olmasligimizda tajriba yetmas edi va bilim ko'nikmalar yetmas edi. Ana endi hozir bizda shu tajriba bor, xudoga shukr, va amaliyotda qo'llay olyapmiz va natija ko'rsatyapmiz. Shuning uchun biz bu programmani boshladik. Ota-onalarga juda ham zo'r tomoni, siz farzandingizga kontraktiga bosh og'ritmaysiz. Farzandingiz o'zi bilan o'zi og'irib boradi. O'zi kontraktni o'zi to'laydi. Xoh chet elda o'qisin, xoh O'zbekistondagi chet el universitetlarida o'qisin. Xo'p, keyingi slaydimiz. Bu loyihada qaysi fanlar o'rgatiladi? Mana demak, bu loyihada biz faqatgina abituriyent deganda 3-4 ta fandan tayyorlanish emas, bu yerda boshqa narsalar ham qo'shilgan. Mana abituriyent 2.0 bo'lishiga asosiy sabablar 30 ta trening kurslari. Bunda trening kurslari asosan o'zim olib boraman va trening kurslarimizga mehmonlarni tashrif buyurtiramiz. Ya'ni mehmonlar kimlar bo'lishi mumkin? Chet elda o'qigan va muvaffaqiyatga erishgan insonlar o'zlarining tajribalarini ulashadi. O'zbekistondagi chet el universitetlarida o'qigan va qaysidir joylarda yaxshi imkoniyatlar ega bo'lgan, mana asosan o'zimning kursdoshlarimdan misol oladigan bo'lsak, ular zo'r joylarda hozir ishlashyapti. Uchun bo'lim bosh kimdir rahbar, uchun hammasi ko'tarilib ketgan. Mana shularni biz mehmon sifatida chaqiramiz, ular o'zligisini nima experience deydiku, tajribalari bilan o'rtoqlashadi. Keyinsa IELTS kurslari bor ichida albatta, minimal texnika kurslari, minimal texnika, minimal kurslari, xabaringizlar bor, juda ham ko'p eshitgansizlar, bu ham chet eldan kirib kelgan. Demak, matematika plus logikasi bilan va ayrim abituriyentlar uchun psixologiyani ham qo'shganmiz, maxsus psixolog jalb qilgan holda. Ayrim abituriyentlar deganda qanaqa abituriyentlar? Mana xabaringlar bor. Ko'plab abituriyentlar o'qisam karimga kirmaydi, yoqlolmayapman, vaqtim bo'lmayapti, bahonasi ko'p. Bizning til bilan aytganda ko'cha bo'lib qolgan. Faqat ko'chada yurgan, u bozorchi bo'lib qolgan, o'qiyman deganda o'qiy olmaydi. Unaqalarga biz psixolog jalb qilamiz. Demak, aynan ana shunaqa abituriyentlarga psixolog jalb qilamiz. Aslida o'zi minimal texnikada bu narsa qamrab olinadi. Bu haqida hozir batafsil to'xtalamiz. Demak, yana nima bor bu loyihani ichida? Demak, kasbiy ta'limni qo'shganmiz. Demak, kasbiy ta'limda nimalar bor? Ingliz tilidan dars o'tishni o'rgatamiz abituriyentga. Ertaga talaba bo'lgandan keyin birinchi kursligini o'zidayoq ingliz tilidan dars berishni o'rganadi. Qanday qilib o'rganadi? Unda bizda kasbiy ta'lim kurslarimiz bor. Programmamizni biz qanday dars o'tamiz? Masalan, shadowing sistemasini dars o'tamizmi? Shadowing sistemasini qanday qilib dars o'tishni biz o'rgatamiz. Bu o'sha kursning oxirida o'rgatamiz.
Ve bu kursun bitirgenden keyin abituriyent benim ona ders berişni boshlaydi. Keyin esa matematikadan ders berishga o'rganamiz. Matematikadan faqatgina biz o'rganib, testga tayyorlash yoki imtihonga tayyorlash emas. Unga ders o'tishga o'rganamiz. O'z ovozim yaxshi eshitilyaptimi? Bitta tekshirib olaylik. Plus qo'yib olaylik, to'g'rimi? Yaxshi eshitilayotgan bo'lsa 2 ta 3 ta plus, yomon eshitilayotgan bo'lsa minus qo'yinglar. Mentorimiz Abdulla qanday? Plusda bormi? Yaxshi, davom etamiz. Demak, minimumlikadan murabbiy tayyorlash kursini boshlaymiz. Abituriyentimiz o'qishga kirgandan so'ng, ya'ni qaysi universitetni tanlaydi, tanlagandan keyin o'qishga kirgandan so'ng oxirida bir oy davomida minimumlikadan murabbiylik kursini o'rgatamiz. Abituriyentimiz ertaga talaba bo'lgandan keyin birinchi kurslikning o'zida minimumlikadan dars o'tishni boshlaydi. Mana qanday imkoniyatlar. Yo'kida qaysidir kimgadir ingliz tili yoqmasligi mumkin yoki matematikadan dars berish yoqmasligi mumkin. Mental arifmetika kursini tanlash mumkin. Mental arifmetika Moskvaning Abaks degan o'quv markazi butun O'rta Osiyo va butun dunyoda mashhur PAMA assotsiatsiyasini filialini O'zbekistonga olib kelganmiz. Bu filial asosida chet el o'sha xalqaro standartida murabbiy tayyorlash kursini taklif qilamiz. Va chet el xalqaro sertifikatini beramiz. U xalqaro sertifikat bilan bemalol o'qituvchilik qilsa bo'ladi. Yoki da ta'lim markaziga borib, o'quv markazi ochmoqchi bo'lsa, o'sha sertifikat orqali o'quv markazi ochib turib, mental arifmetikani yurgizishi mumkin bo'ladi. Xo'p, keyin esa SMM kurslari. Kaspiy ta'limni har qaysi ingliz tili bo'lsa, matematika yoki mental arifmetika minimumga qaysi birini tanlashidan qat'iy nazar, har bitta abituriyentga SMM kurslarini o'rganamiz. SMM bu nima? Social media marketing. Bunda o'sha o'zini ertaga pul topish kerak, o'zini kimgadir reklama qila olish kerak, mijozlar yig'a olish kerak. O'sha joyda biz SMM'ni o'rganamiz. Internetda qanday qilib reklama qilish kerak, onlayn qanday dars o'tish mumkin, onlayn platformamizni o'rganamiz. Platformada qanday foydalanish mumkin, platformamizni arendaga berib tura olamiz. Bizning platformadan foydalangan holda o'zi o'quvchi yig'ib, o'zi onlayn dars o'tish imkoniyatiga ega bo'ladi. Dizaynerlik kurslari. Kimgadir bu kursdan umuman yoqmasligi mumkin, dizaynerlik kursini o'rgatamiz va dizaynerlikdan pul topish imkoniyatiga ega bo'ladi. Xo'p, IT kurslarimiz. IT kurslarda front end, back end kurslarini o'rgatamiz. Qachonki abituriyent talaba bo'lgandan so'ng. Talaba bo'lgandan so'ng biz IT kurslarini o'rgatamiz va ular pul ishlash imkoniyatiga ega bo'ladi. Kimgadir ingliz tilidan dars berish yoki minimumlikdan dars berish yoqmasligi mumkin, lekin IT ga qiziqishi mumkin. Ertaga Inha universitetini tanlab turib, IT yo'nalishini ketgandan keyin studentlik paytida IT'dan pul ishlash imkoniyatiga ega bo'ladi. Bitta sayt yasab beradigan bo'lsa, 200-300 dollar oladi. Qarang, oyiga 10 ta sayt yasab bersa qancha pul oladi? Yoki 5 ta sayt yasab bersa qancha pul oladi? Va klientni qanday topaman, mijozni qanday izlayman desa, SMM kurslari kerak bo'ladi. Mana mana shular hammasini biz upakovka qilib, shu programma ichiga kirgizganmiz. Demak, keyingisi, konsalting xizmatlari bepul bo'ladi. Bu programmaning ichida konsalting xizmat bepul, ya'ni chet el universitetiga hujjatlarni topshirish, talaba vizasini olish, ko'maklashish, hammasini, barchasini biz tekin amalga oshirib beramiz. Xo'p, faqatgina qo'shimcha pullik xizmatlar bu programmani summasidan tashqari bo'lgan narsa, chet elga kirgan abituriyentimizga chet eldan ish topib berishimiz pullik bo'ladi. Chet elda bizda masalan, Polsha davlatida hamkorlarimiz bor, Birlashgan Arab Amirligida bor, Yevropada bor, hamkor tashkilotlar bor, ya'ni ish beruvchilar bor. Xabaringlar bor, bizning targetimiz, xususiy bank agentligimiz bor. O'shaning yordami bilan biz chet eldagi hamkorlarimiz orqali chet elga o'qishga ketgan talabalarimizga ish topib beramiz. Keyingisi work and travel programmasiga qatnashish. Work and travel hozirgi kunda Germaniyaga imkoniyatimiz bor. Germaniyaning McDonald bilasizlar, fast food juda ham katta seti, o'sha bilan hamkorligimiz bor va work and travel programmasi yozda bo'ladi. Siz xoh Westminsterga kiring, xoh Inhaga kiring. Xo'p, Polshadagi Lazarsk universitetiga kiring. Siz Germaniyaning work and travel programmasiga qatnash imkoniyatiga ega bo'lasiz. Biz sizga buni chegirmalar asosida xizmat ko'rsatamiz. Mana qarang. Demak, ketdik. Training kurslari, keyingi slaydga o'tamiz. Training kurslarini kim olib boradi mana? Training kurslarini shaxsan o'zim olib boraman. Demak, tarif asoschisi kim o'zi? Xo'p, men Jalil Bekzod. Demak, 21 fevral 90-yilda Surxondaryo viloyatida tug'ilganman. Va 9-sinfni bitirib Toshkentga kelganman.
9. sınıfı bitirip Poşkin'de Sovyet Üniversitesi liseyde okuyamam. 2 yıl ve 1 yıl tekstil liseyde okuyamam. 2 tane liseyde okuyamam. Yani ayrım sabahları koyuyor. Lekin şu üçüyle okuyamam. Ondan ki diplomatik üniversiteye tayarlanmış. Abu Dhabi'de Python'da bu asıl fakat diplomatiye tayarlanamam. Topşer yana yırtılgamam. Çünkü uzun bir uzun çesneliydi, yok o geliydi. Fakat çesnel olsa kiralan, olsa kirmiyordu. İkinci yılı Mali Üniversitesi'ye topşırken ben, sağ pasla olmasın bayanladı. Kendisi Mali'ye topşırken ben. Ondan hem yıkılken ben. 2013 yılda Toshkent'deki Singapore Management Research Institute'ye kirgen ben. Ve birinci kursluğumda özüldü. Demek iki yıl diplomatya ve Mali'den yıkılken ben, hayırlı bölgen ekendim de düşünüyorum. Çünkü İslam'da şuna kadar narsa var. Bitti narsayız okşamak. Hayırlısı olsun deyisiz. Demek uşanda ben şunu sezgenmem ki diplomatya ve maliyeden yıkılganımın hayırlısı bugün eken. İki yıl bekar gelmez eken. Ve Singapur'a yıkılgandan ki cüce en zor narsa olgen eken. Hazır bunun üstüne geçiyorum tur veremez bana. Demek ben hakkında yana koşumca malum var. Kaç davranışlarda bugün ben. Akş'ta, Moskva'da, Kıtoy'da, Japonya'da, Tayland'da, Arap Amirliği'de davranışlarda bugün ben. Akş'ta mesela işle gelmem, iş yüzdesinden borgenmem. Qolganlarga biznes yuzasidan borganman. Hamkorlik uchun va biznesga borganman. 2015 yilda Target o'quv markaziga asos solganman. Tadbirkorlikka 2014 yildan boshlab kirganman. 2014 da universitetni bitirganman va tadbirkorlikka kirganman. Orada Moliya vazirligida 3 oy stajirovka o'taganman. Davlat ishxonalarida qanaqa bo'lar ekan ish, o'zimga experience olish maqsadida 3 oy Moliya vazirligida internship, ya'ni stajirovka o'taganman. Demek, ondan keyin 2014 yılı bitirdim, diplomlu bölge aldım ve biznesge kirishni boshladim. Work and Travel Amerika'ya agentlikni ochib turib, birinchi 2015 yılda qaldirib boshlarimni chiqarganman. Lekin ayrim sabablarga ko'ra 2015 yılda biznesimni o'quv markaziga o'zgartirganman. 2016 yılda rebranding qilib turib, Target Education deb nomlaganman o'quv markazimni. Target so'zi 2016 yildan beri bozorga kirishni boshladi. Demak, hayotdagi shiorimiz bu insonlarni bilim berish va ish bilan ta'minlash orqali insonlarning qadrini oshirish. Hayotdagi motto'im bu o'z ustingda doim ishla va qadringni oshir. Xo'p, hayotda qo'ygan maqsadlarim, demak, boyaga aytganimdek, oxiratni o'ylagan holda Target universitetini ochish, Target kasb-hunar kollejini ochish, Target maktabını açmış ve Target bohçasını 2020 yılda açtık kudur için. Target bohçamız ucu içe düştü. Yani kendisi kadarımız Target maktab, Target kasbına kuruluş ve Target üniversitelerden ibaret. Ağzım yakışı işleri yaptı mı hamaya? Bir de plus koyu verseler. Yakışı mı ağzım onu? Yakışı. Tez yapımı yaptı mı? Hamasa yakışı mı? Hamur için yaptı mı? Ahırda savaş cevap kısmımız var. Dolayısıyla savolinglar yozib tursalaring qog'ozga. Oxirida savol berasizlar. Demak, trening o'z ichiga nimalarni oladi? Maxsus taklifimiz, demak, Singapurdagi MBA'da olgan bilimlarim bilan ulashaman, e'tibor bering. Men universitetda olgan bilimlarimni va tajribalarimni abituriyentlarga ulashaman. Hali o'qishga kirmagan abituriyentlarga men o'z bilimlarimni ulashaman. Bu juda ham muhim, zo'r narsa. Ya'ni, bilimni men chet eldik o'qituvchilardan olganman. Bunga yana hozir batafsil to'xtalamiz. Demak, chet elda orttirilgan tajribalar, boya sanab o'tgan davlatlarga borganman. Bu yerda har bittasida o'zgacha insightlar olganman. Har bittasida o'zgacha tajribalar orttirganman. Har bir inson bu yerdagi xalq bilan muloqotda bo'lib, ularni fikrlashlarini o'rganganman. Ularni men treninglarimga ulashaman, abituriyentlarga ulashaman. E'tibor bering, men bu davlatlarga universitetni bitirganimdan keyin chiqdim. Universitetdan so'ng olgan bilimlarimni abituriyentlarga ulashaman. Xo'p, o'qigan kitoblarimdan olgan insightlarimni ulashaman. Qanaqa kitoblar o'qish kerak? Qaysilar muhim? Ulashaman. Xo'p, mehmonlar tashrifi bo'lgan tajribalarni aytdim. Maqsad qo'yishni o'rgataman, boyaga aytganimdek. Xo'p, kasb tanlashni o'rgatiladi. Qaysi kasb tanlash kerak? Hozirgi kunda eng optimal bo'lgan kasblar, masalan, IT bo'lishi mumkin, marketing va hokazo. Eng zo'r kasblar tanlashda birgalikda tanlaymiz. Har birta buni Yaponiya sistemasidan foydalanamiz, ya'ni Yaponiya sistemasida har bitta insonni qaysi sohaga qiziqishi, nimaga qiziqadi, analiz qilib o'rganib chiqamizda, o'sha sohani tanlab turib, so'ng o'sha sohaga erishadigan eng zo'r universitetni tanlaymiz. Mana shunday. Birinchi sohani tanlaymiz, keyin universitetni tanlaymiz. Xo'p, biznes treninglar. Biznes treninglar olib boramiz. Bunda qayerdan olamiz biznes treninglar? O'zimda birinchi o'rinda tajribalarim. Demak, 6 yildan beri biznesda bo'lsam,
6 yillik biznes tajribalarını o'rgataman, chunki maqsadimizga qaytamiz, ya'ni abituriyentimiz talabalik davrida pul topish kerak. Buning uchun biznesni o'rganish kerak. Qanday pul topishni o'rganish kerak? O'z sohasining mutaxassisi bo'lish kerak. Demak, qatnashgan seminarlarim bor, treninglarim bor, biznes kurslariga qatnashganman. Bittasini sohiba aytishim mumkin, Ibrohim Gulyanov biznes trener, ularning coachinglarida qatnashganman va ulardan olgan bilimlarim juda ham qimmatli bilimlar. Bularni abituriyent, aynan abituriyentlarga ulashaman, xudo xolasa. Demak, keyingi slaydimiz bo'lsak, ko'pchilikni asabiga tegadigan gaplar hozir mana keldik shu narsaga. Demak, buni men shunaqa nomladim, 2000 yil eskicha qarashlari. Bu qanday qarashlar? Kuching yetgan universitetga topshir, oliy ma'lumotli diploming bo'lsa bo'ldi. Chet el universitetida o'qima, diplomi o'tmaydi, ish topa olmaysan. Davlat ishi ishonchli, kasbida, ya'ni xususiy ishxonalarda ishonch yo'q. Ertaga ishdan bo'shab ketib qolasan. Hammasi o'zingga bog'liq. Mana shu so'zni ham qo'shib e'tibor bering. Hammasi o'zingga bog'liq deb kim aytadi? Qaysi inson hammasi o'zingga bog'liq? Mana ko'pchilik eshitasizlar, hammasi o'zingga bog'liq, hammasi o'zingga bog'liq. Bekor gap shu. Shu 2000 yilda gapi bular ham. Kuching yetgan universitetga topshirib, mana aziz o'qituvchilarga biz hozir webinarimizda o'qituvchilar kirib turgan bo'lsa, ota-onalar kirib turgan bo'lsa, bitta narsaga e'tibor beringlar. Hech qaysi insonga, hech qaysi insonning farzandiga biz ayta olmaymiz, sen kuching yetgan universitetga topshirding. Biz bilmaymiz chunki u insonning qanaqa imkoniyatlari bor, uning qanaqa salohiyatlari bor. U hali yashirin ko'rinmayotgan bo'lishi mumkin. Bu aysbergga o'xshaydi, inson qobiliyati aysbergga o'xshaydi. Faqatgina uchi ko'rinib turadi, asosiy qismi suv tagida bo'ladi. Uni hech kim ko'rmaydi. Demak, o'qituvchi sifatida, ota-ona sifatida biz hech kimning farzandiga ayta olmaymizki, sen kuching yetgan universitetga topshir. Navbarot, Robert Kiyosaki nima deydi? Nima qilishim kerak? Qaysi universitet sohani tanlaymiz? O'sha soha yoki o'sha universitetni tanlaymiz? Universitet bu bitta imkoniyat, bu maqsad emas. Universitetga kirish maqsad emas. Aytsa shu narsaga e'tibor beringlar. Ko'p o'qituvchilar, ko'p repetitorlar shu narsani o'rgatadiki, universitetga kirish uchun maqsad sari, eng maqsadni universitet qo'y. Yo'q, universitetga kirish maqsad emas. Kelajakda kim bo'lish, qaysi inson bo'lish maqsad. Demak, o'sha inson bo'lish uchun qaysi universitetni tanlash kerak? Universitet bu yo'l. Universitetga kirmasdan ham shu maqsadga erishish mumkin-da. Lekin universitet bitta yo'l, yaxshi yo'l. Mana. Demak, hech qachon insonni biz unga limit qo'ya olmaymiz. Sen shunga kuching yetadi, sen bunga kuching yetmaydi deb ayta olmaymiz. Xo'p. Keyingisi. Demak, nima? Chet el universitetida o'qima. Chet el universitetida o'qimagandan keyin chet el universitetida o'qima deb aytadida. Agar qaysi inson chet el institutida o'qisa, chet el institutida o'qi deydi, hech qachon o'qima demaydi. Chunki uni ko'radi, o'ziga foydali tomonlarni ko'radi. Mana men ham Singapurda universitetida o'qidim, Britaniyada diplomini oldim. Nima deyman? Hammaga aytaman. Kir Singapurda o'qi, Westminsterda o'qi deyman. Chunki men shuni ko'rdim, ko'zimdan ko'rdim, tajriba orttirdim. Lekin sizga kimdir chet el universitetiga kirma, ertaga bu Singapurda yopilib ketsa nima bo'ladi? Singapurning diplomi O'zbekistonga o'tmaydi, davlat ishiga o'tmaydi. Bu bekor gap. 100% bekor gap. Nimaga? Bu universitet yopilib ketadigan universitet emas, birinchidan. Ikkinchidan, bu diplomni olganingizdan keyin men sizlarga hayotiy voqeani aytib beraman. Biz universitetni bitirganimizdan keyin talabalar, kursdoshlarimiz har xil ishlarga rezyume topshirdik. Rezyume topshirganimizda va Moliya universitetining talabalari, Iqtisodiyot universitetining, Diplomatiya universitetining talabalari bitta joyga rezyume topshirgan paytida ish beruvchilar Singapur menejmentni rivojlantirishni bolalarini tanladi. MBA'da diplomi borini tanladi, bormayin shu narsaga. Nimaga Kazachestvada Singapurskin bolalar ko'payib ketdi? Kazachestvada haqiqiy o'sha chet el bilimini olgan Singapurskin bolalarni tanlab, birinchi o'rinda ularni rezyumesini tanlashdi. Shaxsiy sektor, banklarga e'tibor bering. Har birta bankda Singapurskin bolasi bor. Mana o'zimni shaxsiy kursdoshlarim, kimdir KGB bankda, nechta kursdoshimiz KGB, ya'ni Korean Development Bankda ishlashadi. Turkiyaning Ziraat bankida ishlashadi. Milliy bank, Markaziy bankda ham Singapurskin bolalari. Mana e'tibor bering. Lekin hammasi o'sha biz 2014da bitirgan bo'lsak, kursdoshlarim hammasi bo'lib boshladi. Lavozimlarda ishlaydi. Nimaga Moliya institutini bitirgan, iqtisodiyotni bitirgan talabalar Singapurskiy talabalardek birdan ko'tarilib ketmadi. Chunki orada farq bor. Moliya universiteti bitirgan talabasi bilan Singapur universitetini bitirgan talabasi o'rtasida yer va osmoncha farq bor. Chunki Singapur universitetining talabasi xalqaro bilimni olib kelgan bo'ladi. Ingliz tilini yaxshi biladi. Qani til, xalqaro bilim bor.
fikrlashlar o'zingizda bilasizlar boshqacha. Demak, bunaqa 2000-chi yil eskicha tushunchalarga meni munosabatim qanaqa? Demak, mening universitet tanlashdagi qarashlarim qanaqa? E'tibor beringlar. Birinchisi, universitet tanlashda abituriyent kursdoshlarga e'tibor berish kerak. Kursdoshlar uchun universitetga kirish kerak, e'tibor bering. Nima uchun? Chunki kursdoshlar ertaga sizga bitirganingizdan keyin network bo'ladi. Agar siz chet el universitetiga kiradigan bo'lsangiz, chet elda har xil davlatdan kelgan kursdoshlarga ega bo'lasiz va bitirganingizdan keyin biznes qilaman desangiz, siz bilingki, har xil davlatda sizda o'sha linkingiz bor. Bemalol aloqaga chiqasiz, o'sha davlatga borsangiz, sizni kutib oladigan inson bo'ladi. Mana biznesda turib hozir chet el bilan ishlayapman. Shunaqangi kerak bo'lyapti chet eldan odam, ishonchli odam kerak bo'lyapti. 4 yil birga o'qigan kursdoshingiz bo'lsa, bemalol siz ikkilamasdan o'sha davlatga bora olasiz. O'sha davlatda hamkor qidira olasiz. Yo'qida Toshkentdagi Singapur menejmenti yoki Westminsterda o'qiydigan bo'lsangiz, atrofingizda o'qiyman degan talabalar. E'tibor bering, kursdoshlaringiz o'qiyman degan talabalar bo'ladi. Ertaga nimadir qilaman, kimdir biznesda shug'ullanaman, kimdir yaxshi joyga ishga kiraman, kimdir qaysi davlatga kiraman. Qaysi davlatga majbur qilaman. O'sha hammasida maqsad bor, hammasi intiladigan bolalar bo'ladi. Lekin moliya universitetiga yoki jahon tillariga kiradigan bo'lsangiz, kursdoshlaringiz qanaqa bo'ladi? Achiq bo'lsa haqiqatni aytaman azizlar. Xohlagan yaxshi kafeingizga kiring, restoraningizga kiring, ofitsiantlar bor. Chaqirib so'rang, qaysi universitetda o'qiysan deb. Achiq bo'lsa haqiqat azizlar, universitetda o'qib yurgan talabalar ofitsiantlik qilyapti. Lekin Singapurda talabasini ko'rmaysiz ofitsiantlik qilganini, yoki Westminsterda talabasini ko'rmaysiz ofitsiantlik qilganini. Ular yo repetitorlik qiladi, yo qaysidir biznesda menejerlik qiladi, yoki eng kamida marketolog bo'lgan. Mana nima ish qiladi? Singapurski Westminster bitirgan bolalar, Inhal bitirgan bolalar, qarang, hammasi IT bo'yicha pul ishlashga o'tib ketgan. Lekin ular borib ofitsiantlik qilmaydi. Mana e'tibor bering, qanaqa kursdoshlarga ega bo'lasiz. Kursdoshlar uchun to'g'ri universitet tanlash kerak. Demak, bilim uchun ikkinchisi. Bilim qanaqa bilim beradi? Qaysi universitet zo'r bilim beradi? O'shanga e'tibor beramiz. Uchinchisi, bilimni kim beradi? E'tibor bering, Singapurskaga kirsangiz, chet eldan kelgan o'qituvchilar yoki O'zbekistonning fuqarosi chet elda borib o'qigan, tajriba orttirgan kelib turib sizga dars beradi. O'zining tajribasini ulashadi. Ko'rdingizmi? Kim dars beradi, e'tibor bering. Jahon tillariga kirsangiz, sizga kim dars beradi? Ya'ni o'zingiz bilasiz. Websterga kirsangiz, kim dars beradi? Chet ellikdami? Websterda ham chet el universitetimi? Mana sizga oddiygina haqiqat. Keyingisi, to'rtinchisi atmosfera. Universitet tanlashda atmosferaga juda ham qattiq e'tibor berish kerak. Agar siz chet el universitetiga, masalan, Polshaga kiradigan bo'lsangiz, atmosfera qanaqa bo'ladi? Hozirgi yashab turgan holatingizdan ajralgan davlatga o'tib qolasizmi? Atmosfera sizni o'zgartiradimi? Fikrlashingiz boshqacha bo'ladimi? Yangiliklarni ko'rasiz, o'sha yangiliklar O'zbekistonga olib kelgisi keladi. O'zbekistonning rivojiga hissangizni qo'shgisi keladi. Ana endi chet elga chiqsang, ko'zoing oshadi. Dunyo qarashing kengayadi deydi. Bilasizmi nima uchun? Agar siz chet elga chiqib, hech qanaqa inson bilan umuman gaplashmasangiz, dunyo qarashingiz umuman o'zgarmaydi. Masalan, Rossiya. Rossiyaga borib ishlashadi, o'zining ishxonasidan hech qayerga chiqmaydi. Uni ko'zoq o'smaydi. Lekin shu shovqin kasalda. Demak, ovozim yaxshi eshitilyaptimi? Yana bir pulsni qo'yaveraylik. Zerikib qolmayapsizmi? Tez gapirmayapmanmi? Fikr berib olinglar, mentorimiz xabar berib oling. Hozir to'g'ri gapirgan. Derazam. Chunki bu bor ichimdagini gapirayapman, azizlar. Bu nima deydi? Mana 6 yildan beri yig'ilgan tajribalar, ish tajribasi. 4 yil universitetda o'qigan bo'lsam, 6 yil mana ish tajribasi bo'lsa, 10 yillik bilimlarimni men sizlarga bitta vebinarda imkon qadar sizlarga harakat qilyapman. Lekin bu narsalarni 30 ta trening bo'lib chiqdi. 30 ta treningni men tushuntirib beraman. Yaxshimi? Xo'p, atmosferaga qaytamiz yana ozgina. Agar siz chet elga chiqib turib, odamlar bilan muloqot qiladigan bo'lsangiz, insonlar bilan gaplashadigan bo'lsangiz, o'shanda dunyo qarashingiz o'zgaradi. Ularning fikrlashini o'rganasiz. Va chet elda siz birinchi o'rinda mustaqil yashaysiz. Qachon inson mustaqil yashasagina mustaqil fikrlashni boshlaydi. Mustaqil fikrlagan insonning dunyo qarashi kengayadi. Gapim noto'g'ri bo'lsa, o'zingizlarni sinab ko'ringlar. Agar siz bitta narsa ish qilmoqchi bo'lsangiz, kimdir ruxsat, hammadan ruxsat so'rab chiqadigan bo'lsangiz, yoki ota-onangiz sizga sen buni qilasan, sen bu ishni qilasan deydigan bo'lsa, siz mustaqil fikrlamaysiz. Bu narsani hamma o'zini hayotidan kechirib ko'rsin.
Agar mustaqil fikrlamagandan keyin u inson oilali bo'lgandan keyin ham qiynaladi. Qachon odam tadbirkor bo'lishi mumkin? Qachon odam mustaqil yaxshi daromad topishi mumkin? Qachon ki o'zi mustaqil fikrlay olsa? Va mana bizda jamoani e'tibor bering, hamma yaxshi pul topishadi. Nimaga e'tibor berishadi bular? O'zining ustida ishlaydi, o'zi mustaqil harakat qiladi. Ko'rasizlar, mustaqil harakat qilishda juda ham katta gap. Siz qachon o'shanga o'tasiz, atmosferaga bog'liq. Agar siz jahon tillariga kiradigan bo'lsangiz, atmosferada nimani ko'rasiz? E'tibor bering. Agar siz Polshada Lazarsk universitetiga kirsangiz, atmosferangiz qanaqa bo'ladi? Toshkentdagi Singapurga kirsangiz, atmosfera qanaqa bo'ladi? Albatta, Lazarskda atmosfera zo'r, chet el. Singapur. Polshada samdayroq. Lekin eng afsuski, o'zimizda nima? O'zbekiston. Mana, keyingisi, abituriyent, keyingi maqomga o'tamiz. Abituriyentga motivatsiya va biznes trening nima uchun kerak? Avvalambor, abituriyentga motivatsiya nima uchun kerak? Kelajakda shaxsiy o'sishi va to'g'ri biznes yo'lini tanlash uchun motivatsiya kerak. To'g'ri yo'nalish kerak. Hali biznesga kirmagan, kirmasdan turib, qiyinchiliklardan ruhan tushib, biznesga kirmoqchimisiz? Hozir alhamdulillah nima kuchaygan? Biznes treninglar kuchaygan. Mana o'zimiz O'zbekistonga ham kirib keldi biznes trening kurslari. Juda ham rivojlanyapti hozir. Chunki inson biznesga kirish uchun oldin o'qish kerak. Shu biznesda qadam bosib o'tib ketgan insonlarga suhbatlashish kerak, tajribasini o'rganish kerak. O'zi har bir qoqilib, yiqilib yurgandan ko'ra tayyor treningni olish kerak, tajribasini pulga sotib olish kerak, tajribani va to'g'ri yurish kerak, to'g'ri boshlanish kerak. Mana nima uchun kerak motivatsion treninglar. Va yana bitta qisqa bir sekretni aytaman, nima uchun biz abituriyentga kino qildik. Biz eskicha o'qitmaymiz, ya'ni eskicha o'qish degani qanaqa? Abituriyent qiynab, ezib, sen shuni qilishing kerak, shu vaqtda turasan, shunaqa o'qiysan, kunida mana shunaqa so'z yoqdiysan deb uni qiynamaymiz. Biz motivatsiya beramiz, self-motivate qilamiz, ya'ni o'zini o'zi ruhlantiramiz. Inson qachon o'zini o'zi ruhlantiradigan bo'lsa, uni kimdir sen buni qilishing kerak, masalan, ota-onalarga ham shu joy yengil bo'ladi. Ota-ona doim bolasini o'qiyapsanmi deb tergash kerak emas bo'ladi. Farzand o'zi harakat qilib, o'zi o'qiydi. Mana yaponlar nima deydi? O'zi harakat qilish kerak. Sen buni qilasan, mana shunga borasan, shu vaqtda turasan, yoki o'qituvchi repetitor uni nima deydi? Hayotini belgilab qo'ygan. Shuni soatda turasan, shunda o'qiysan, shunaqa qilasan. Yo'q, naqa kerak emas. Motivatsiya beramiz. Bolaning o'zi rejimga tushadi. Biz time managementni o'rgatamiz, ya'ni vaqt boshqaruvini o'zi rejimga tushadi. Va o'zi maqsad bilan yo'nalgandan keyin, o'zining bir maqsadi bo'lgandan keyin, uni siz shart emas, uni har kuni 4 darsini qil, o'tir, yo'qla, bunga kerak emas. Mana bilasizlar, ko'p abituriyentlar tayyorlash markazlarida yoki umuman repetitorlar mana shunaqa tayyorlaydi. Chunki o'zim repetitor abituriyent bo'lganman, bilaman. Qanaqa boshimdan o'tgan, chunki O'zbekiston universitetiga tayyorlangan o'sha fandan qanaqa tayyorlashgan meni, qanaqa kechinmalar bo'lgan hammasini bilaman. Va men nima deyman? Shu narsani qilmayman. Abituriyentlarga men bu narsani qo'llamayman. Men abituriyentlarga yaponcha texnikani qo'llayman. O'zi harakat qilib, o'zi o'rganish kerak, motivatsiya olib tayyorlanish kerak. Chunki maqsad insonga maqsadini aniq ko'rsatib qo'ysangiz, o'sha maqsad sari harakatlangandan keyin unga shart emas, uni ortasidan sen to't qilgin deb. Tumanda yurgandan keyin, chunki universitetga kirish maqsad deb bilgandan keyin, universitetga kirib olgandan keyin nima bo'ladi? Hayotiy bitta voqeani aytib beraman. Demak, bizda bir tanishimiz bor edi, farzandini tarix fanidan tayyorlardi. Tarix fanidan farzandini o'sha eski tuzumda, endi boshqa harakatda, eski tuzumda SSga tayyorlov qilib, xuddi armiyaga o'xshatib farzandini o'zini o'qishardi. Umuman armiyaga o'xshatib tayyorlardi, armiyaga qilib tayyorlardi. Juski edi tayyorlash sistemasi. Bunaqangi o'quvchilar juda ham ko'p. Universitetda o'sha ular maqsad deb bilishdi. O'sha diplomatcha kirgandan keyin o'sha ota unga qo'y so'ydi, katta ziyofat berdi, o'g'lim universitetga kirdi. Nima keragi bor unaqa narsa? Universitet bu maqsad emas-ku. Universitetga kirdi, qo'y so'yib, ba'zimlar urishtirib, kerak emas unaqa narsa. Kelajakda kim bo'lish kerak? O'shanga ba'zi bo'lsin. Endi qarang, farzandi bosim ostida tayyorlangan farzand universitetni maqsad deb bildi, hozir 4-chi kursni bitiryapti, kelajakda kim bo'lasan, qaysi sohaga kirasan desa bilmayman deydi. Diplomatiyani bitirayotgan talaba ertaga nima ish bilan shug'ullanishni bilmaydi. Qaranglar, chunki u nimaga 1-chi kursligini kelmading oldimga, nimaga 2-chi kursligini kelmading desam,
Bize de geliydi. Armiye yoksa tayarlanıp, cami deyip etti okuştuk. Buna kendiniz kısa olasında tayarlanıp, üniversiteye kırışa kırdım, lakin hamarası isimden çıkıp etti. Üniversiteye uçuk okumarım, beni yokmazdı okuş. Çünkü doyum basın olasında tayarlanganımdan ki, beni yana okuş, yana okuş yokmasıydı. Talabalık davranına kalktım, kafelerde borup, restoranlarda borup, afisantlık kıldım. Künüge 100 bin, 200 bin ile pul toktum. 300 bin ile pul toktum. Tasavvuk edin, talabalık künüge 200 bin pul tokkenden ki, unge ucu var, pul tokuş maçları var eken de degen tasavvuk edip oladı. Lekin bilmiydim ki, bu ertenin geleceğe tasavvuk edip, afisant bölgen boladı, ertenin geleceğe tasavvuk edip, tasavvuk edip, 4. kursda bilmiydim, kere gitmiş, şimdi kere hayslafa bakıl bölüşünü bilmiydim. Uşan için ben bu tayarlama sistemasını bütün de paralayma ve Japonski sistemi de tayarlayınız bunu olması. Demek, kaysa üniversitelerde kırış mümkün. Bizde imkaniyatlar var. Çetel üniversitelerden hamkor bilgimiz var. Bizde consulting bölümümüz var. Consulting bölümünde çetel üniversitelerden hamkor var. Bu cüneyim yok. Ayrımlarla bir de kırgız gelmemiz. Mesela, bana Vistula var, Lords var, Lazarski, yana kaysa mintaliki kırgın üniversiteler var. Kontrakt arzonu var, kontrakt bir pulu var, hakkı var, kımmatı var, arzonu var, cüneyim köp bunun kontrakt şartlamalarımız köp. Siz kaysa sohan tanlanganınızdan kim, biz sizi şu üniversiteye yönlendiririz. Uzbekistan'da var ilgim olsak, Westminster var, Singapurski var, Webster var, Icon Üniversitesi, Tim Üniversitesi açıldı cüneyim zor, İnhan Üniversitesi, Amiti, Şarda, Vahokası, bana şu üniversiteleri hepsi gibi biz tayyorlayabiliriz. Hop, ne için aynen biz? Nima uchun aynan biz, nima uchun aynan target jamoasida siz tayyorlanishingiz kerak? Birinchi o'rinda o'zim shaxsan target asoschisi sifatida islom moliyasini o'rganganligim uchun butun jamoam bilan islom moliyasiga bo'ysungan holda ishlaymiz. Demak, siz bilan kelishuvni biz islom moliyasi asosida qilamiz. Islom moliyasi nima deydi? Natija Allohdan. Sababini siz qilasiz, abituriyentlar. Va natija Allohdan bo'ladi. Sababiga biz javob beramiz. Biz o'zimiz tomonidan qilinadigan sababiga javob beramiz. Ya'ni o'qitish metodikamizga, berayotgan bilimimizga, o'qituvchilarimizga biz javob beramiz. Siz olayotgan bilimingizni uy vazifalarida bajarishga siz javob bersangiz bo'ldi. Ya'ni sababini qilsangiz bo'ldi. Natija Xudo xohlasa Allohdan. Mana biz mana shunday yo'ldoshamiz. Biz natijaga 100% kafolat beramiz deb chiqishni aytmaymiz. Natijaga kafolat berilmaydi. Natijaga emas sababiga kafolat beriladi. Ya'ni biz qilayotgan ishimizga berayotgan bilimimizga kafolat beramiz. Siz farzand ota-onalar farzandingizga psixolog kerakmi? Topib beraman. O'rgataman. Shuni qilish kerakmi? Qilaman. Menga abituriyent aqlan, jismonan sog'lom bo'lsa bo'ldi. U shart emas biz uni qayerdadir o'qigan bo'lishi yoki nimadir bilimli bo'lishi. Ko'cha bolasi bo'lsa ham aqlan va physically jismonan baquvvat bo'lsa biz uni o'zimiz to'g'rilay olamiz. Xo'p, natija uchun harakat qilamiz. Abituriyentlarni eng zo'r chet el universitetlariga tayyorlaymiz. Abituriyent kuni dastur asosida bitirganlar 8 olganlarga chiqlar ta'minlaymiz. Xo'p, talabalik 8 olgan, ayniqsa 8 olganlarga universitet pulini to'lab beramiz. Onlayn va offlayn sifatida egamiz. Mana karantin sabab o'tolamiz. Bizda ushbu platforma bor. Zamonaviy siz shu platformaga o'zingizni logindan kirasiz, vazifalar bajarasiz, darsliklar ko'rsatgan ko'rish imkoniyatiga ega bo'lasiz. O'qituvchilarimiz bilan kuniga deylik bo'yicha mutaxassis, professional mutaxassis abituriyentlarga minimal texnikani o'rgatadilar, ham kursni o'rgatadilar, ham mobillik kursini o'rgatadilar. Avaz Botirov chet elda o'qishadi, o'zida qanday olimpiadalar o'rin oldi bolalar, prezident maktabiga tayyorlandi bolalarni, hozir tajribalar bilan o'rtoqlashadi. Aziz yonimda o'tiribdi. Malay eshityapmi? Siz gapiring. Boshqa tinglayapmi? Eshityapmi? Hozir. Eshityapmi? Fiks qo'yib yuboring. Eshitib keldim. Plus. Do'stim eshityapmi? Meni eshityapti. Rahmat Poddakon, alim assalomu alaykum. Ismim Lola Muzoqova, Target o'quv markazida limonga bo'yicha katta o'qituvchiman. Abituriyent kino programmasiga o'zimni qisqama qo'sh niyatim bor, Xudo xohlasa. Bu yerda abituriyentga tayyorlayotganda limonga nima uchun kerak degan savolga qisqacha javob bermoqchiman.
O'zi aslida bilimlilikka nafaqat abituriyentlarga, balki ham butun dunyodagi jamiyki insonlarga kerak bo'lgan bu ya'ni mana masalan qiyin bo'lgan ma'lumotlarni, har qanday bo'lgan ma'lumotlarni doimiy xotirada eslab qolish prinsipi ekan. Bu nafaqat abituriyentlarga, balki hammaga kerakli bo'lgan bu yo'nalish hisoblanadi. Endi abituriyentlarga to'xtaladigan bo'lsak, hozir bizdagi kelsalar abituriyentlarni demak qobiliyatini, ularni salohiyati haqida ozgina gap ketdi. Men bemalol ayta olaman, masalan, telefon oladigan bo'lsak, yoshi katta odamlarimiz mana shu telefondan faqat kirish va chiqish qo'ng'iroqlaridan foydalanadi aksariyat. Lekin buning juda ham funksiyalari ko'p. Masalan, internet qo'lisi bo'ladi, ruxsi bo'ladi, narsa xarid qilsa bo'ladi, pul olsa qilsa bo'ladi. Xohlagan muzeyga borib, ichini ham masalan eksponatlarigacha ko'rsak bo'ladi, to'g'rimi? Aksariyat hollarda abituriyentlarimiz o'zlaridagi bor qobiliyatni, miyalaridagi bor qobiliyatni bilmasdan ma'lumotlarni qiyin, juda ham qiyin deb, chunki kun o'tgan sari, vaqt o'tgan sari ma'lumotlar ham ko'payib ketadi. Shu ma'lumotlarni doimiy xotirada qolish, tez so'zlarni eslab qolish, uni tarjimasini eslab qolish bo'yicha muammolarga duch kelishadi. Shu muammolarni birgalikda hal qilamiz. Miyani ishlash prinsipini to'g'ri yo'lga qo'yib olamiz, hayotni osonlashtiramiz. Mnemonika bu juda ham hayotga oson, chiroyli ko'z bilan qarash, tafakkur oshirish va qiyin bo'lgan ma'lumotlarni osonlikcha hal qilish hisoblanadi. Ishoninglar, barchasi oson bo'ladi. Oson, oldingidagi tarixiy sanalarni eslab qolish shu darajada, sizlar o'ylayotgan darajada qiyin emas. Juda oson yo'llari bor. Soziologiya bo'yicha ham, matematika sohasi bo'yicha ham, jamiyki sohalarni biz qamrab olganmiz. Qiyin bo'lgan ma'lumot deganimizda, masalan, tabiiy mendelikka ozgina urg'u berdik. Tabiiy mendelik ham ayrim insonlar uchun qiyin tuyulishi mumkin, lekin shu qiyin bo'lgan ma'lumotni biz yarim soatda to'laqonli yodlab olish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Asosan, menimcha tushuntirish Yani qo'shimcha qilishim mumkin. Mana abituriyentlarimizga juda ham kerak bo'ladigan narsa notiqlik san'ati bor, ya'ni odam ko'pchilik oldiga chiqqanda gapira olish san'ati. Notiqlik san'atini ham aynan mnemonikada o'rganamiz. Aqliy salohiyatni oshirish, mnemonik texnika mashqlar bor, har xil mashqlarni o'rgatadi. U mashq o'sha haligi boya aytganimdek ko'cha bo'lib qolgan bolalarga mashq qilganimizdan keyin miyani ishlashini majburlaydi, ishlatadi. Uchun miya ishlagandan keyin qarabsizki, biz berayotgan ma'lumot miyada yaxshi saqlanadi. Mana bundan endi buni batafsil narsalar endi sizlar treninglarimizda o'rgatiladi. Da. Ana endi ketdik. Yana keyingi slaydga o'tkazib olaylik buni. Mana bu slaydimizda yana qo'shimcha komandamiz a'zolari bor. Misol uchun, xo'p, Avaz Botiyev shu yerda o'tiribdilar, Sevara Saidova bor. Hozir vestminister talabasi Shahzod Chuda, Jamshid Mirjalilov bor, vestminsterda bitirgan o'qituvchimiz, Hoji Muhammad Nusratov bor, Singapurskini bitiruvchisi, mana ko'plab nimalarimiz bor. Jamoamizda, e'tibor bering, jamoamizda faqat nima deydi, o'zini ustida ishlaydigan, chet el tajribasiga ega bo'lgan jamoadan tashkil topgan. Bular orqali siz abituriyent programmasida qatnashadigan bo'lsangiz, bularning o'zligisini ham tajribalari bor, chet elda orttirgan tajribalari bor. Bularni ulashamiz. Misol uchun mana Avaz Botirovga yuzlanaylik. Mana Avaz, siz qanday tajribalar orttirgansiz? Assalomu alaykum hammaga. Men ismim Avaz Botirov. Hozirda ovozni eshitib olaylik. Hozir tekshirib olamiz. Ovozni eshitayotgan bo'lsa, plus qo'yib olinglar. Aynen, mikrofonla eshitilayotganiga urg'u beramiz, chunki kamera ekan bo'ladi. Yaxshimi? Aha. Yana bir tanishtirib o'taman. Ismim Avaz Botirov. O'zim hozirda Targetda ishlayman O'zbekistonda. O'shanda ekspert vazifasini o'tayman. Hozirda shu abituriyent 2.0 dasturiga IELTS va shadowing bo'yicha o'z qismimni qo'shish sharpasidaman. Tajribalarim bilan olishadigan bo'lsam, o'zim Riga texnik universitetini bitirganman Latviyada va Yevropaning juda ham ko'p davlatlarida o'qiganman. Internship, ya'ni stajirovka deydigan bo'lsak, va har xil ishlar bo'yicha.
Ve şu okuş iş mobaynıda juda katta tecrübe arttırıp ve yani ailevi sebeple göre Uzbekistan'da karışım, yani kiçik farzdan bölgenin tüfeyleyen, karışım Türkiye'ye ve o şey tecrübelerine ulaşmış için şu Shadow 2.0 dasturunu biz yolga koyduk. Şimdi bu narsani yani hem kengaytirib Abiturient 2.0 dasturida o'sha narsani ishlatmoqchimiz. Qisqacha Shadowing 2.0 nimaga kerak va qanaqa ishlaydi va IELTS o'rganishda nima foydasi bor, tushuntirib o'taman. Xo'p, dasturning asosiy qismini dialog tashkil qiladi. Bu asosiy emas, boshlang'ich qismini deylik. Ya'ni dialoglar o'ylashingiz mumkin, dialog tushunib o'qisam, biror o'rganaman. Yo'q, qanaqa o'rganish mumkin uni? Uni qachonki rolga kirishi, siz darsda hech qanaqa harf bilmasdan turib ingliz tilida diyalog rolga kirishib o'qganingizda siz o'zingizni birinchi taassurotingiz o'sha tilda nimadir gapirgandek his qilasiz o'zingizni. Va kulib yoki achiq qilib, masalan, rolga kirishib nimadir gapirgandek his qilasiz. Bu birinchi confidence, false confidence beradi. Ya'ni o'ziga ishonch azgina nima deydi? Hech qanaqa asoslanmagan, lekin o'ziga ishonch, ingliz tilida false confidence deydi. Va vaqt o'tgan sari yana boshqa biz so'zlarni yodlashda real voqealarga asoslanib hammasini yodlaymiz, ya'ni yodlashsa noto'g'ri bo'ladi, chunki tilda so'zlar yodlanmaydi, o'rganiladi. Ya'ni ular mashq qilinadi, praktika qilinadi. Biz shularning hammasini har xil rasmlar, real hodisalarga asoslanib o'rgatamiz. Ya'ni ular so'zlar effektivmi o'rgatiladi. Ya'ni masalan, yodlab turib, men buni tarjimasi nima desam aytish uchun emas, balki o'sha so'zlarni muloqotda juda ham effektivni foydalanish uchun o'rgatamiz. Xuddi shu maqsadda grammatika ham o'rgatiladi. Ya'ni grammatika ham darslar ham siz present simple nima desam javob berishingiz uchun emas, siz o'sha grammatikani effektiv foydalanishingiz uchun ishlatiladi. Xo'p, bu narsalarning hammasini o'sha Shadowing 2.0 deganimiz sababi ham, chunki biz o'zimizdagi tajribalardan qo'shganimiz sababli, ya'ni o'zimizda trailblazer bo'lganimiz uchun O'zbekistonda buni 2.0 deb atadik. Ya'ni asosiy shadowingdan buni farqi ham shunda. Bizda qo'shimcha ya'ni o'zimiz internetdan kelib chiqqan holatda ham qo'shimcha moslashuvlar bor. Va IELTSga buni qanaqa foydasi bor? Shadowing 2.0 umumiy qilib aytganda tilda sizda komfort yaratadi. Ya'ni komfortsiz tilda o'zingizni juda ham qulay his qilasiz. Ya'ni har bir kirayotgan informatsiya sizni esingizda qoladi, juda ham oson, sababi sizda qulaylik bor. Sizda tildan qo'rqish yo'q, atamalardan, terminlardan va sizni talaffuzingiz birinchi o'rinda speaking, ya'ni muloqotingiz kuchayadi. Va grammatika hamma narsa shuning ichiga qamrab olinadi. Va IELTS juda ham undan keyin IELTS tez bo'lishining sababi sizga IELTS bir katta fan bo'lib kirmaydida, o'sha o'rganayotgan narsangizni davomi bo'lib ketadi. Ya'ni siz mana ingliz tilida gapirib turibsiz va shu da jarayonda IELTS bilasizlar, o'zining sistemasi bor. O'sha sistemaga qadam qo'ydingiz. Bu sistema hammasi bizda muvozanat ushlagan holda bo'lganligi uchun ham sizga IELTS shok bermaydi. Ya'ni o'shaning uchun ham o'sha qisqa vaqt ichiga har bitta hamma kurslarimiz joylangan va nimaga faqat IELTSni o'zi emas, Abiturient 2.0 dasturi bizga kerak. Albatta, daj men o'zim talaba yoki abiturient bo'lsam ham albatta bu kursga qatnashgan bo'lardim. Chunki masalan biz ko'p chetga borganimizda ham ko'plab xatolar qilgan bo'lishimiz mumkin yoki magistratura bitirganman chet elda yoki bu yerda 4 yil o'qiganimda masalan o'zim o'qigan universitetdan lekin chetga borganda boshqa fakultetga topshirganman sababi 4 yil ichida noto'g'ri universitet tanlaganimni bilib qolganman. O'sha narsalar sizlarda o'sha xatoliklar takrorlanmasligi uchun ya'ni masalan biz o'sha yo'lni 6-7 yilda bosib o'tgan bo'lsak mana shu kurs davomida sizlar shu yo'lni bosib o'tishingiz shart bo'lmaydi. Ya'ni birdaniga to'g'ri yo'ldan hamma narsani boshlaysizlar. Bu qanchalik sizlarga vaqt yutadi va o'sha muvaffaqiyatga ham keragida nima deydi? Oldinroq erishasizlar. Mana shu narsa uchun Abiturient 2.0 juda ham tavsiya qilinadigan dastur deb o'ylayman. Davom etadigan bo'lsangiz, mana shu gaplar ko'p, no. Keling, avval hozir Shahzod Karimovga so'z bersak, mana bular chet elda olgan tajribalari hamda mana internetda ko'p guvoh bo'ldinglar, qisqa muddatda IELTS olish qiyin, IELTSdan 6 olish uchun yillar o'tish kerak. Aynan hozir mana Shahzod sizlarga konkret sistemani ozgina tushuntirib beradi. Qanday qilib qisqa muddatda ham IELTS olish mumkin? Assalomu alaykum hammaga. Avvalambor iloji bo'lsa, yana bir marta shu mana ishlatganingizdan shu ovozingizni tekshirib olsa juda ham yaxshi bo'lardi. Ko'pchiligimiz juda ham yaxshi
ishlayotgan ekanmiz. Juda ham yaxshi. Yana bir marta assalomu alaykum hammaga hammalarga. Mening ismim Shahzod Xalilov. Men Active Student programmasi orqali 2 yil muddatga Birlashgan Arab Amirliklarida o'sha American College tomonidan grant olib kelganman. Bu yerda 2 yil ham o'qib, ham tajriba orttirganmiz va undan tashqari bu yerda o'sha grant asosida o'qib borganim uchun menga yangi loyihada ishlash, ya'ni bugungi kundagi Dubai Parks and Resorts degan juda ham katta bir loyiha mavjud. Bu Dubai'da Frizona'da, Jebel Ali Frizona'sında joylashgan juda ham entertainment destination deyiladi. Yani bu parklarni joy hisoblanadi. Bu yerda men supervisor vazifasini bajargan odam bo'laman. Undan oldin esa, ya'ni 2 yil davomida supervisor, ya'ni customer service da supervisor hamda bizda coaching training trainer vazifasini bajarganman. Ya'ni asosiy o'sha metodika bilan ishlaydigan bilimlarimni chetel metodikasi qanaqa bo'lishini asosan 4 yil vaqt mobaynida shu Birlashgan Arab Amirliklarida ham Sharjah shahrida, ham Abu Dhabi shahrida, avvalambor 2 yil boshida Abu Dhabi shahrida, undan keyin Dubai shaharlarida o'z bilim tajribalarimni o'sha yerda o'rganganman. Haqiqatan haqiqiy odamlar bilan ishlaganmiz. Bizani bitta o'zimiz men supervisor bo'lgan bo'limda umumiy holatda 18 xil millat birga ishlab, o'sha birga faoliyat yuritganmiz. Va O'zbekistonga qaytib kelishimni maqsadi, ya'ni chet elda o'rgangan bilimlar orqali O'zbekistonda men qanchalik o'sha azgina bo'lsa ham ilmim, o'sha narsaga aqlimni Alloh tomonidan berildimi, u narsalarni ulashish. Sababi men bugun ko'pchilik bu narsani tushunmaydi. Ko'pchilik buni men bu narsani baxillik deb bilaman. Chunki bilgan narsangizni siz birov bilan ulashmasangiz, bu baxillikka kiradi. Lekin ikkinchi tomondan esa men bu yerga kelib bu programmalarga ishlab chiqishimdan eng katta maqsadim bor bilimlarimni atrofimdagilarga barchaga ulashish, qo'limdan kelgancha o'sha narsaga shu bilimlarni yetkazish. Target kompaniyasi bilan ishlayotganimga qariyb 2 yil bo'ladi, xudo xolasa. Ya'ni bu muddat davomida bizda ko'pchilik mana Bekzod Jalilov va bizning shu komandamiz orqali ular bilan har xil fikr almashamiz. Nafaqat ingliz tili bilan bog'liq bo'lgan fikrlar, chunki metodika bu ham juda ham muhim hisoblanadi. Qanaqadir IELTS qanaqadir ball olganingiz, sertifikatga ega bo'lganingiz, TOEFL yoki CELTA sertifikatlarga ega bo'lgan o'qituvchilarimiz, ular bilishi mumkin. Bu narsani kimdir o'qigan bo'lishi mumkin, lekin o'qitish uchun ham bir mahorat, tajriba talab qilinadi. Avvalambor mana shu komandamiz haqiqatan ham bu narsani uddasidan chiqqan odamlar hisoblanadi va ular bilan juda ham faxrlanaman. Endi target jamoasida o'sha faoliyat yuritayotgan paytimda juda ham ko'pchilik savol berdi. Sizda nimaga haqiqatan ham bu narsa rostmi? Siz mana misol uchun 3-4 oyda shu narsaga erishdinglar. Albatta erishdik. Mana target jamoamiz bilan mana Sebzor filialimizda men faoliyat yuritganim uchun bemalol kelishishingiz mumkin. O'sha o'quvchilarimiz bilan sizlar yuzma-yuz tanishtirishimiz mumkin bo'ladi albatta. Ular bugungi kunda mana chet el filiallari universitetlari hali ham faoliyat yuritishyapti. Men webinarlarimizda har doim ular nomlarini tilga olaman albatta, men chunki ular mening faxrim hisoblanadi. Va bundan tashqari mana bugungi kunda eng oxirgi chiqilgan shu iOS uchun ishlab chiqilgan dasturim mavjud. Bu dasturimiz 3+1 hisoblanadi. Ya'ni siz 3 oy davomida avval reading, keyin listening, ya'ni eshitish va o'qish mahoratlarini, IELTS'dagi o'qish mahoratlarini ketma-ket darslarida siz o'rganib borasiz. Sababi bular siz uchun asosan o'sha ko'pchilik o'quvchilarimiz aytishadi, men bilan lug'aviy boyligim juda ham past. Men ingliz tilidan so'z yodlamayman. Mana yuqorida Avaz Botirov bizda shu xurush narsani aytdi, ya'ni buni siz faqatgina o'zini yodlash emas, uni biz bilishimiz kerak, uni o'rganishimiz kerak. O'rganishda avvalambor mana shu demak sistemasidan o'qigan o'tgan o'quvchilarimizda bu narsada haqiqatan ham yengillik bor. Mana minimal texnika bilan to'g'ri yondash, to'g'ri o'sha narsalarga yondashish va fantaziyasi kuchli, ideologiyasi juda ham kuchli o'quvchilarimiz haqiqatan ham salohiyatli bo'lib chiqqani uchun mana mana shu proyektga biz haqiqatan ham yaqin orada boshlaymiz dedik. Mana xudoga shukr, mana siz bilan mana bugun yuz ko'rishib turibmiz. Demak, o'sha boyatganimdek 2 oyimiz avvalambor bizda o'sha receptive skill'larning qabul qiluvchi
mahorat orqali reading listening habiti dastlabki kerak bo'ladi. Bundan keyin biz o'sha bir oy davomida writing, ya'ni o'sha yozish mahoratini, IELTS'dagi yozish mahoratini o'rganamiz va oxirida esa speaking mahorati. Umuman olganda 48 ta dars, ya'ni 3 plus 1 deganda oxirida ham speaking, ham praktika darslari, ya'ni bundan oldin sizda pastroq darajadagi praktika usullari bilan siz shug'ullanasiz va 4-chi oyda esa siz faqat o'sha litsenziyalangan kitoblardan olingan praktika mashqlarini siz bajarasiz. Ya'ni bunda ham siz o'sha IELTS bilan identichni, ya'ni IELTS bilan analog bo'lgan testlar bilan albatta siz tanishib chiqasiz. Ya'ni bunda ham biz praktikamizda albatta ko'rdik, mana pandemiya davrida ham onlayn darslarimizda Zoom programmalari, faqatgina Telegramlarda emas, biz Zoom dasturlari orqali olib bordik vaqtinchalik va undan keyin platforma bo'lgandan keyin mana platformamizga mana bugun kunda erishdik. Va mana hozirgi paytda ham offline ham online o'quvchilarimiz soni manda hozir 70 ga yetdi. Demak, bundan men juda ham xursandman. Allohga shukr deymiz va gapimni qisqa qiladigan bo'lsam, o'rtoqlar, bu narsa haqiqiy haq. Ya'ni siz to'g'ri maqsad qo'yishingiz, bu IELTS sertifikati bu sizni maqsadish erishishingizdagi yo'lidagi bitta galochka hisoblanadi. Bu galochkaga erishishingiz keyingi maqsadlaringiz, keyingi yo'ldagi bo'ladigan barcha o'sha maqsad uchun erishiladigan har bir nuqtalarni har bittasiga o'sha galochka qo'yib yoki yashil bilan bo'yab to'g'riga faqat harakatlanish bo'lishi shart. Ya'ni maqsad siz uchun muhim bo'lishi kerak. Demak, men gapimni keyingi ekspertimizga beraman. Ustozimiz, keyingi ekspertimiz Sardor matematika yo'nalishi bo'yicha abituriyentlar tayyorlaydilar. Demak, Sardor ham maxsus programma asosida tayyorlaydi. Misol uchun 10-chi darsda nima o'tamiz? U 5-chi oyda 8-chi shanbasida nima o'tamiz desangiz, konkret javob bera olmaydi. Uje bu degani har bitta darsni nima qilib chiqilganmiz, xoh ingliz tili bo'lsa, xoh musiqa, xoh matematika, har bitta darsimizda siz uje bu xohlagan paytingizda bemalol aytasizki, bizda tadarsuq qilib chiqilganmiz. Haligi kitoblarni olib turib, shu kitob keyingi betida o'tib ketaveramiz, keyingisiga o'tib ketaveramiz. Bunaqa gap yo'q. Konkret aniqlik. Demak, savol qanaqa dasturamiz? Assalomu alaykum hammaga. Birinchi navbatda har doimgidan ovozni tekshira olasiz. Agar mumkin bo'lsa, qiyin bo'lmasa, plus turizmni qo'yarsizlar. Ovozlarimni eshitayaptimi yoki yo'qmi, shuni bir bilib olsak, keyin o'zim haqimda bo'lim to'liq ma'lumot berib o'taman. Xo'p, yaxshi. Eshitayotgan bo'lsa, mana sizni Sardor, Sardorga tursunlar. Demak, men axborot texnologiya institutini bundan 3 yil oldin bitirganmiz. Xo'p, unga bo'lgan davrat degan bo'lsak, misol uchun mana bezda kattilar, misol uchun bu programma nima uchun ishlaydi? Bu programmani misol uchun ana o'zingiz pul topish, mana biznes qilish yo'lidaningiz deydi. Ha, o'zimni hayotimda qisqacha ma'lumot aytaman, agar sizlarga motivatsiya bo'lsa, men xursand bo'lardim. Men abituriyentlik chog'imda misol uchun tayyorlangan paytimizda, shu litseyda o'qib, o'zimiz o'qituvchimizga tayyorlangan paytimizda shunaqa voqea bo'lganki, uje mana matematika tayyorgarlik ko'rgan ko'pchiliklar abituriyent 96 2007 degan to'plam bor. Shu to'plamni tugatgandan keyin uje o'sha paytda endi ancha oldin bo'ldi. Nimadan tayyorlanish bilmasdik. Chunki yo'l yo'q edi. Masalan, qaysi to'plamni yechish kerak, nima? Endi biz olimpiada kitobini yechib yurardik o'sha payt. Lekin men o'qituvchimga taklif berganman o'sha payt. Universitetga xohlab yotgan taklifda o'sha payt qisqacha ma'nosman degan bo'lgan. Qanaqa? Masalan, o'qituvchim taklif kiritganda qanaqa? Keling, sizni kurslaringizda men o'tiraman, lekin men sizga pul bermayman. Lekin mendan foydalaning, ya'ni dars paytida men o'quvchilarga savollarga yordamlashsam sizga, menga bu narsa o'zim uchun qanaqadir qaytarish bo'ladi, ya'ni bilimimni qotib qolmaslik uchun harakat qilyapman shu payt. Shunday bo'ldi, bora-bora o'zi darsga o'qituvchi kirmay ham qo'ydi kursga. Masalan, men kechki borsam, shu darsga o'qituvchim darsga kirmasdi. Kirsa ham, misol uchun hech kim o'zini ko'rsatmasdi o'qituvchiga. Men kelgandan keyin o'zi menga ham savollarni ko'rsatdi, o'zi bolalarga ko'proq mashg'ulandi. Darsga keyin bora-bora o'qituvchim kirmay ham qo'ygan. Ko'proq o'qiyotganda pulini ular olardi-da, o'qituvchilarda birinchidan shogird tushganman. O'zimda motivatsiya bo'lgani uchun, o'zim dars berganim uchun mana shu narsa meni universitet davomida, masalan, stipendiya chiqib qolgan paytda yoki bo'lmasa
pul topolmagan paytimda mana shu narsa juda ko'p menga yordam bergan. Ko'p mana og'ir vaziyatdan chiqib ketgan. Ya'ni kurs o'tgan 4 yil davomida tinmasdan kurs o'tganman. Har xil uchinchi sinflarga borib kelganman, o'zimni ma'qul bo'lgan shu mana shu islom universitetlariga borib, uchinchi sinflarda dars o'tgan. Mana shu narsani olib chiqib ketgan. Bora-bora mana hayotimizda mana target jamoasiga kelib qo'shildi. Bundan 2 yil oldin faoliyatimiz boshlagan bo'lsak, mana shu 2 yil davomida mana shu jamoada men juda ko'plab tajriba o'rgandim. Asosiysi masalan basic amalda juda ko'p narsa o'rgandim. Masalan, motivatsiya, biznes reja, masalan, hamkasblarimizdan o'quv dasturlari, qanaqa tuzish kerak, qanaqa bo'lish kerak darslarini. Bu narsa faqatgina matematik darsga kirsa uchun matematik darsda qo'llanilgan emas. Masalan, ingliz tilida o'tirib turman, dars jarayonida matematikni qo'llasa ham bo'ladi. Bu narsa, misol uchun, nimada ko'rishimiz mumkin? Mana ko'pchilik Vestminster, Inha, Turin universitetiga tayyorgarlik ko'radi. Yoki bo'lmasa, Venetsiya va Chetel universitetiga tayyorgarlik ko'rgan paytda ko'pchilik o'ylaydi, matematikani ingliz tilida o'rganishim kerak. Yo'q. Siz qanday qilib matematikani ingliz tilida boshqa til bilmasdan turib, o'zi umuman murakkab bo'lgan, fanlar shohi bo'lgan matematika o'rganishingiz mumkin. Bu narsa juda ham murakkab hisoblanadi. Daje Vestminster universitetlari imtihonlarida shunaqangi logistik savollar kelib qoladiki, bu narsani daje o'zbek tilidan tushunib yeta olmaysiz. Qayta-qayta o'qishingizga to'g'ri keladi, qayta-qayta tushunishingizga to'g'ri keladi. Bu narsani tushunish qiyin. Buning uchun sizga ya'ni logistik ko'rishingiz kerak. Buning uchun minimumga yordam beradi. Masalan, IELTS kerak bo'lgan mana shu dom sistemasi. Nima uchun bu abituriyent sistemasiga sababi mana shu abituriyentlarni mana shu universitetga tayyorlash har tomonlama logistik tomondan fikrlash, biznes, mana ingliz tilini o'rganish bu hamma tomondan qaror olingan programma hisoblanadi. Agar bu programmaga kelib, atiga bir oy sinashga bo'lsa ham o'qib ko'rsanglar, bu narsaga o'zingiz ishonch hisoblasiz. Misol uchun mana shunaqa narsa bo'ldi. Bitta o'quvchi keldi, 2 oy o'qidi, o'qimadi, kelib zilcha bo'ldi, chunki sistema tezlashtirilgan nimaga o'tgani uchun, sistemaga o'tgani uchun zilcha qoldi. Keyin men nima qildim? Men shunaqangi motiv berdimki, u qiz daje ingliz tiliga qatnayotgan bo'lsa, ingliz tiliga kirmay qo'ydi. Daje matematikadan chiqadi-da, o'zi ingliz tiliga kirib kelyapti deb qoladi. Narsa nima deydilar? O'zidagi mana bu ishonchidan, o'zidagi oldingi maqsadni qo'yishida yordam berdik biz. Ana shu maqsadni ko'ra olganidan narsa uyg'ondi. Narsa yana ham kuchaytirdi hozir. Masalan, siz o'ylamasiz, bir oyda 3-ta kitob tugatish. Masalan, 3-ta sinf kitobini tugatish, menimcha hamma o'quvchiga emas. Qachonki o'zining maqsadini to'liq qo'ygan o'quvchigina bu narsaga erisha oladi, xolos. Boshqa vaqtda ish olmadi. Daje bu qiz noldan, ya'ni noldan mana bir oy bo'ldi, mana shu bir oyda, demak, o'zini xohlagandan ortiqroq natijaga erishmadi. Bundan xursandman. Chet el universitetiga tayyorlash qanaqa bo'ladi? Demak, chet el universitetiga tuzib chiqqan planlarda degan bo'lsa, matematikadan, demak, 6+3 deb nomlanadi. 6+3 qanaqa? 6 oy o'zbek tilida matematikani axborot to'plam bo'yicha logistik misollar, IQ testlari va kuchaytirilgan turlicha savollar bilan ishlaymiz qo'shimcha ssenariy misollarni qo'shgan holatda kitobini kombinatsiya qilgan holatda kuniga darsning o'zida 100 taga yaqin, ya'ni 100 dan ko'proq, ya'ni 100+dan misol ishlaymiz. Ya'ni bu degani 3 tema, minimal 3 tema ishlaymiz. Bu degani nima degani? Bu degani o'sha 6 oyda to'plam degan axborotnomamiz bor, mana shu narsa o'zi yo'q bo'ladi. Darajada tugaydi. Orada qo'shimcha savollar bilan ishlaymiz kamiga. Mana shu narsani 6 oyda bajarishimiz shart. Bajargandan keyin qolgan 3 oy esa ingliz tilida matematikani boshlaymiz. Tekstlar tarjimasi bor, ya'ni Vestminster o'zining kitobi bor, GMAT, SAT savollari bor. Ularni hammasini kombinatsiya qilgan holatda matnlarni o'qiymiz. Bir oy mana shunga shug'ullanamiz. Qolgan 2 oy esa faqatgina shu vaqtgacha bo'lgan jamiyatga imtihon savollarini yechamiz va hozir aytganimdek, demak, Vestminster universiteti va Turinni o'zining savollari bor. Oxirgi 5 yillikni chiqamiz hammasi. Buni bajargandan keyin o'zi siz Instagram'a o'ylab o'tiribsiz, matematikani chalorganimdan, boshqa bo'lganimdan, chunki men bu yerni ko'rdim, qanaqa bo'ldi. Ayrim u sentrlarda shunaqa narsa bor ekanki, tushadigan savollardagi mavzuni yechamiz deb ko'pchilik aytgan, chunki o'zim ham borib ko'rdim. Mana shu narsa juda xatolikni mana bu yilgi test ko'rsatib qo'ydi. Chunki Vestminster universitetida agar ko'rgan bo'lsangiz, imtihon har yildan boshqacharoq bo'ldi. Ya'ni har yili ma'lum
savol uçuşken olsa, bu sefer ise matematikten turu savolara alındı. Bunda abiturentler uzatına bir kıyıncılık buldu, bazıları yakaladı. Şuna kadar akılatlar yüz verdi. İyi ki gün üniversite kürgen payetleyen, misal için matematikten hiç kaçan kıyıncılık bulmuyordu. Bu programı matematikten kısa vaxtta örgünleş, hem İngilizce'de hem matematikte. Hakkıyla yanı üniversitede topşuruşuz mümkün. Uzuz maksat kılır, uzuz faktan atı kılır, boşu maksatlarındaki üniversitede bir yeni olarak topşuruşa alışıyız mümkün. Bizde matematikte manajı kolabda örgütülerdi. Yani iki saat mi, iki saat oturuş şarttan az. İki saat mi, demek kildiniz mi, vaktiniz mi olduğunu kır orası dersin. Kır orası, uzun malum vaktten giyin, uzun çıkarsız. Giyin, ayak kursu giyin. Yok olursa milimetrelikle getirişiz mümkün. Bana şuna kadar rejimde işleyiniz biz. YouTube'la ikilerde bir an bulsak, Çinozor tümünde bir dil tümü var. Çinozor, otuzulgen, maktablar arı olimpiyada müsabakasıdır. Şu yıl gibi bir de oku için, mesela bir narkozumuz dikirişikleri, olimpiyadan birinci yılında oldu. Allah'a şu yüzün bize yorup işte. Neticeli kredi yolu sonra neticeli ciddi zor. Bunun neyse kilip kuruşuyla mümkün mesela. Kilip kurun, mesela Maraşlı'yı uzayını, işanç halsı bu işine de, tıra koyalım. Hamı gerek var. Rahat canım. Demek, aziz dedim. Aziz bana Malayziya'da okup bilgen, aziz uzayını tecrübelerimle. Aman Allah'a şalamu aleyküm. Hamı gerek, ağzım eşitli attım, tekşer alayım. Ki ben de şeyleri oynadım, Kore'de neticelerle mi geldim? Kupçilik internette kermekler yazıyor, şeyleri bu boşta. Bu farkın başkaca kurslar var egen. Tayyor kitap ve alıyorsun da okutuş edegen. Sizler de genç şuna kalmıyor, bu şey gel, bu şey yazılar ama. Bu zin ayetinde bana da neticeleri erişmek bu şeyleri. Ben ismim Aziz Ahmet Can. Ben Malayziya'da Kuala Lumpur şehrinde International University Malaya Wales Business Maktabı'nı bitiruvchisiman, fresh graduate ya'ni yangi bitiruvchi. Avvalam bor kelinglar, nimaga men Malayziyani tanlagan haqida ozgina qisqacha gapirib o'tib ketayman. Yoshligimda doim o'zi biznes o'rganishni xohlagan aytib o'tib ketdilar, biznes treninglar qilamiz, boshqa qilamiz deb. Men ham rosa xohlayman. Ayniqsa foreign exchange marketni o'rganish xohlardim. Lekin bundoq qarasam O'zbekistonda sharoit yo'q ekan o'rganish. Chetki marketda bizda unaqa nima deb o'rgatadigan aja ekspertlar ham yo'q. Men birinchidan o'ylab ham o'tirmasam Malayziyani O'zbekistonga dars harakat qilmagan universitetlarga bitta o'sha harakatda kirib o'rta o'qishni boshladim. Endi o'rta o'qishni nima deydi, chetda o'qishga ham bitta afzallik taraflari bu aytib o'tdilar, men aytib o'tgandek connection. Juda ham ko'p do'stlar o'rtasida, ya'ni diversity. O'zbekchalar nima deydi? Har xillik, ya'ni har xil davlatdan do'stlaringiz bo'ladi, ular eshitib, ular aksentlar, ular dunyoqarashi, har xil fikrlar almashasiz. Undan tashqari biron bir proyekt ustida ishlaganda ham o'qituvchilar sizni o'zingizni O'zbekistondagi do'stingizga ko'p qo'ymaydi. Obligatsiyadan sotib hatto bo'lishlarga bo'ladi. Bitta jamoada 5 kishi bo'lsak, Afrikadan ham bor, Arab davlatidan bor, Janubiy Amerikadan bor, boshqa joylardan ham bor. Ya'ni 5 xil inson, 5 ta culture, ya'ni madaniyati 5 xil inson asosan bitta narsani ustida ishlaganda boshqa narsa qilganda juda ham ko'p informatsiya almashasiz. Hamma narsa ya'ni sizda oshadi bu narsa. Masalan, dunyoqarash oshadi. Daje kerak bo'lsa speakinglaringiz ham ingliz tilida agar qiynalayotgan bo'lgan bo'lsangiz boshda u yerda borgandan keyin sizda o'sha qanaqadir osonlashib ketadi, oson bo'lib ketadi. Demak, mana shu jihatlarga menga o'sha biznes shkola juda ham katta yordam berdi. Ya'ni ikkinchisi bu ya'ni aytadim, biror narsa o'rganmoqchi bo'lsang, mutaxassisdan o'rganing. Ya'ni o'sha yerda borganimda menda shunaqa bo'ldi. Bizada fairlar uyushtirishadi, ya'ni job fairs degani o'sha kasblarga yarmarkalar kelardi, anaqalardan universitetlardan har xil kompaniyalardan biz universitetga ya'ni sizda imkoniyat paydo bo'ladi. Ya'ni web ofisdagi aytib o'tganlarda ish topa olmaysan, chet el universitetida yo'q, unaqa narsa emas. Har bitta universitetda mana bizda misol uchun kompaniyalardan kelib yarmark o'tkazadi. Men o'zim guvohi bo'lganman. Google kompaniyasi, Deloitte, Accenture, Dell, HP, shunga o'xshagan kompaniyalar hammasi keladi universitetga, ya'ni fresh endi bitirayotgan studentlari o'rtasida yarmarka qiladi. Sizga keladi, siz xohlasangiz o'zingiz sinab ko'rasiz. Xohlasangiz agar tayyor rezyumingiz bo'lsa, hali universitetni bitirmasdan turib rezyumingizni berib olsangiz bo'ladi degan. Chet universitetda o'zida. Ya'ni o'shanda o'zi ishga kirib ketishingiz deb juda ham katta qobiliyatlarga mana shans qotda bo'ladi. Faqatgina shu 2020 da atay har xol. Ana endi men target jamoasiga qo'shildim, chunki xudo xolisa iyul oylarida boshlarda kelib qo'shildim. Shadowing sistemasi bo'yicha ingliz tilidan ekspertman. Demak, men o'zim ingliz tilini o'rganganimda boshida bilmagan ekanman, men shadowing endi kelmadi dedim. Yaxshilab tushuncha hosil deganda shuni bildimki, men o'zim ham shadowing sistemasini o'rganganman.
Çünkü başta İngilizce'de misal için biz okutucumuz kanak kılardı. Yani kelerde koşullara eklerdik, İngilizce'ye o şartı kılardık. Yok mesela kinolardan diğer getirip, enna bilmeyen mi olur şahadını yiyin? Bana yedi iki yedir. Uşar rol diğer getirip, enna bilmeyen mi olur şahadını yiyin? Bana yedi iki yedir ki, biz tek için tabi de şahadını sistemi şuna da şuna kanak kılsam, ayetim uzman şu sistemi de okuyken. Uzun organ yemiş şu sistemi, İngilizce'de şu dereceki yetkenler. Demek, noktara gelince şahadını sistemi doğru kullanılırsa, doğru bir şey normal yok ki yetkizilirse, bu iş verir. Hemen İngilizce'de yapılamaz. Demek, yani bir tane zeytin ortamın, bizde ne fakat Uzbekistan'dan talebeler, Amerika'dan talebeler olacak. Amerika'nın özü de yaşayabilen, işleyebilen Uzbekistanlı okuyucuların var. Bunların İngilizce'de shadowing okuyucuları. Ne demek? Çünkü bunlar ki, bana bayağı yetkizler de, bu haklı bukla çıkan kitaplar, bunlar hemen gramatik okuyor. Bunlar hemen zeytinlerde gramatik okuyabiliriz, lakin Amerika'da çünmeyemiz. Native speaker. Gramatikani zo'r bildik, o'qidik, hamma narsani o'rgandik, lekin native speaker tushunmayapmiz. Nimaga? Sababi bitta narsani bilinglar. Spoken English bilan grammarning bu boshqa narsa, ikkalasi xil narsa. Ya'ni spoken Englishda bizda o'sha siz o'rganayotgan grammatikani kitobda o'rganayotgan ham eskicha narsalar, yoki masalan kitobiy narsalar deyarli hayotda qo'llayman desangiz, 70% expressionlar, ya'ni ifodalar ular juda ham xato, misol aksentlar xato bo'ladi. Ya'ni men sizlarga aytmoqchi bo'lgan up to date English degan narsa bor-da, ingliz hech qachon joyida to'xtab qolmaydi. Bu har yili o'zgaradi, har yili yangi narsalar qo'shiladi, slang deysizmi, yangi bir qanaqa narsalar qo'shiladi. Odamlar shu narsani o'zlari o'rganib olgandan keyin, misol uchun siz Amerikaga borsangiz, siz 100% native speaker bo'lmaysiz. Chunki ularda hammasini o'zini regionlarda o'zini anaqalari bor, nima deydi? O'qilib ingliz anaqalari bor, spoken English-da dialektlari bor. Demak, men nimaga buni o'g'ri berdim? Sababi chet elda o'qish ham bitta yaxshi tarafi, siz o'sha har xil odamlarni ko'rganingizdan keyin, uni dialektlarini eshitganingizdan keyin siz universal bo'lasiz. Siz hattoki mana irlandiyalik odamlar inglizni boshqacha gapiradi. Bilaman, Irish aksentlar bo'ladi, juda ham xunuk. Lekin siz o'sha insonlar bilan gaplashib o'rganib qo'yganingizdan keyin, ertaga biror kino tushunsangiz, ko'rsangiz, Irish aksent 100% tushunasiz. British aksentni farqi yo'q, Australian aksent farqi yo'q. Chunki hamma aksent sizning quloqingizda juda tanishdi. Siz ular bilan muloqotda bo'lib o'rganish insonlar bilan. O'shaning uchun o'sha sifatida juda ham sizga katta rol o'ynaydi. Demak, YouTube'larga, ya'ni natijalarga keladigan bo'lsak, talabalar, hatto mana o'quvchilarning natijalarga keladigan bo'lsak, talabalar, hatto mana o'quvchilarim orasida birinchi universitetda talabalar o'zim o'sha ular ham shadowing sistemasida, ya'ni speakingini improve qilmoqchi darsi. Ular speaking biladi, lekin yanada improve qilmoq sababi nimaga? Ular ham o'sha chetda o'qigan haqiqiy o'sha misol uchun experience almashgan o'quvchilar, o'qituvchilarga qatnashmoq edi. Ularga ham spoken English, ya'ni og'zaki ingliz tilida gaplashish kerak bo'ladi. Demak, shu o'quvchilarim, demak, foundationda o'qishyapti. Demak, foundationda, ya'ni semestr oxirida topshiriladigan final examlarda 20 ballik agar beradi, IELTS tasavvurining maksimum 9 ball bo'lsa, universitetda shunaqa deb 20 ball ekan, ularda speaking, demak 18 ball oldi o'quvchilar. IELTS tasavvurining maksimum 9 ball bo'lsa, universitetda shunaqa deb 20 ball ekan, ularda speaking, demak 18 ball oldi o'quvchilar. Bu menimcha taxminan bu anaqa fikrimcha juda ham yaxshi natija. Shunda universitetda o'qiyotgansiz. Bundan tashqari juda ham O'zbekistonning boshqa universitetlarida o'qiydigan talabalar bor, hatto inglizni o'rganmayman. Ya'ni ular nimaga? Misol uchun aytaylik, meditsina universitetida, ya'ni o'sha Toshkentda o'qiyotgan talabalar bor. Ularga tashvish mumkin. Nima bo'ladi, inglizga kelmasa ular doktor bo'ladi? Yo'q, ular kelajakda o'zini o'sha meditsina, ya'ni sohasida chet elda sinab ko'rmoqchi bo'lgan ular. Ular ko'pincha yana bitta narsa aytib o'taman, bu ham farq. Kerak deydiganlarga bitta narsa aytaman. Dunyoda 5% informatsiya, 95% ma'lumot ingliz tilida saqlanadi. Xoh u iqtisod o'qing, o'qing, xoh finance. Nima o'qimoqchi bo'lsangiz, hammasi 95% informatsiya ingliz tilida saqlanadi. Undan tashqari, mana o'zingiz aytaylik, mustaqil ravishda biror kurs o'rganmoqchisiz, ispan tili yoki masalan bir qanaqadir Photoshop o'rganmoqchisiz, men 100% garantiya beraman, hozir YouTube'ga kiringlar, Photoshop o'rganaman deb yozsa, biror o'zbekcha qanaqa chiqmaydi video, tutorial chiqmaydi. Nima? Chunki o'zbekcha kam bunaqa. Ruscha ham kam chiqishi mumkin, lekin asnanoy videolar, tutoriallar tekin o'rganaman desangiz, YouTube'da hamma narsa ingliz. Siz o'rganmoqchimisiz? Demak, sizga ingliz tili mana shuning uchun ham zarur bo'ladi. U faqatgina sizga nima desa bo'ladi? Ingliz tilini faqat yaxshi uchun oldingi maqsad emas, lekin maqsadingizni darsh qo'ying. Men ingliz tilini o'rgangandan keyin boshqa bir soha, aytaylik, iqtisodni yoki bo'lmasa biznesni marketing yoki bo'lmasam kerak, ya'ni siz experience darslaringizni ma'lum bir mavzularga
gaplash oson bo'ladigan qilib, misol uchun aytaylik, kelganingizda biz o'rganamiz, deyo bo'lsa nima zakas İngilizce'de takasman gerekiyor. Takasman gerekiyor. Bakılırken, shopping kegende, misal ki naklar soruyor, navalarını, discount soruyor, promotion var mı, bunlar arasında konuşuyor. Yani biz frazeler gerçekten kalıptı. Biz sizlerle İngilizce'de yakış doğru gitmem, yani mülakat. Çünkü İngilizce'de hak edinlerseniz ki İngilizce'de başkasından çift getirdiğinde. Zaman edinlerseniz. Çünkü İngilizce'de hak edinlerseniz ki İngilizce'de başkasından çift getirdiğinde. Okuyucuların yani kimlerin pozitif kanallardan bittiyse, ham okuyucuların çok TikTok oturduğunda ederler, ama TikTok ile böyle Amerika'da TikTok ile. Ulanın çuma mı gidiyor? Çünkü nasıl? Çünkü o TikTok ile Amazon koçetti de yaparak başladı da, ekstra aldı çuma mı? O zaman TikTok olsaydı dedi, ucu çuna mı gidiyor? TikTok ile ne kadar vakti yani, kanatı kurduğun bir madde mi? Hakkı yapar vakti yani. Bu ucu, bir ucu ne diyecek? Az önce baktığımız zaman demek Naklar, ben ağzını yaşlı işleyip naklar götürsem bula da mı? Kim yapıza naklar? Ben çok mutluyum. Kanada, ben mi? Mentorunuz. Yaxshi mı tamam mı? O koşumca birlikte demek koyayım demek ki çıkıp ağzımı işlere yaptım benim koşup olan mı? Ha, kodlat internet. Bir soru varsa, ama işte yaptım bir soru var değil mi? Böyle. Yaksan mı? O demek koşumcu kılmakçıydım. Nakitle uçuşta oldu. Super kontrak hakkında ise doğurmakçıydım. Bana bu yıl imkaniyette köpçülük faydalanıp super kontrakları doğrulup kiriş yaptı. Ondan sonra super kontrak doğruluş yaptı. Super kontrak doğru soruşturduk. Yani izlenmiş kıldık. En arzonu 64 milyon sunuyor. En arzon super kontrak. Bunun gibi yani kılmaklaşabilir. Aytmakçıman boş üniversitelerde 80 milyon, 100 milyon üniversiteler var. Yani torbalar yetmezse kanalada xarxalda meykan, lekin buni yoqasi ko'pchilik 60 milliondan to'lashyapti. O'zi super kontraktga qanaqa odam abituriyent o'qish kerak? Men bunga bitta o'zimni shaxsiy javob. Faqatgina ayollar o'qish kerak. Oilali tayyorlanishga imkon bor. Oilaga qarash kerak. Tayyorlanish imkoni yo'q, super kontraktga pul to'lash kerak. Ayol kishi oliy ma'lumotli bo'lishi kerak. Esingizda bo'lsa, munosabat ko'rsatuvda aytgan edim. Oilada ayol kishi oliy ma'lumotli bo'lishi kerak. Bu ishlash uchun emas. Farzandga bilim berish uchun, tarbiya berish uchun ona oliy ma'lumotli bo'lishi kerak. Demak, oilali ayollar super kontrakt bo'lib o'qishga arziydi. Ona oliy ma'lumotli bo'lishi kerak. Demak, oilali ayollar super kontrakt bo'lib o'qishga arziydi. Ikkinchisi, bu ham ayollar ishi bor, ishi tayin, qayerda ishlayapti. Oliy ma'lumotli diplom so'rayapti, ishxona lavozim ko'tarilish uchun, faqat lavozim ko'tarilish uchun degan ayollar oliy bo'lish uchun super kontrakt to'lib o'qish mumkin. Oilali erkaklar super kontrakt o'qish kerak emas deb bilaman. Nimaga? Oilani boqmoqchimisiz, siz zo'r mutaxassis bo'lishingiz kerak. Zo'r mutaxassis bo'lish uchun siz hech qachon pul bilan o'qishga kirishingiz kerak emas. Ya'ni pul to'lab o'qishga kirib, pul to'lab o'qishni bitirib diplomni pul bilan olib, bu yaxshi emas. Demak, davlatimiz tomonidan zo'r imkoniyat berildi, super kontrakt bu ayollar uchun. İşte ishlaydiganlar, ishi tayin bo'lganlar uchun, lavozimni ko'tarilmoqchi bo'lganlar uchun super kontrakt kerak. Lekin super kontraktni maqsad qilib abituriyent o'qishga kirish kerak emas. Pul yig'ib, chet elda ishlab, pulini masalan ko'pchilik ko'rdik, Moskvaga borib, qora mehnat qilib, pul yig'ishdi, kelib turib super kontrakt to'lab, oddiy universitetga kirdi. Bu ertaga nima bo'ladi? Kabi dumdum bo'lsa, universitetda pullan kirsa, koridorda bitiradi samosa bo'yi. U hech qachon o'zini kuchiga berib o'qimaydi hayotda. Koridorda bitirish bo'ladi. Demak, azizlar, kurs narxlariga o'tamiz.
slaytimizda kurs narxlarini ko'rsatinglar. Kurs narxlariga chiqdimi? Ko'rdingmi? Demak, kurs narxlarimizga e'tibor bersalaring, demak, biz 23 million 500 000 deb baholadik o'zimizni barcha shu tajribalar nimasini. Va lekin biz bu Abtraining 2.0 shu yil birinchi sessiyasi bo'lganligi uchun 40% chegirma asosida 1 noyabrgacha chegirma qildik 40%. 10 million 100 000 so'm bo'ladi. Bu shartnoma asosida bo'ladi. Siz 14 million 100 ni 1 noyabrgacha to'lov qilishingiz kerak bo'ladi. Kurs muddati 8 oy davom etadi, plus 1 oy bo'lishi mumkin. Kasbiy ta'limni tanlashiga qarab, qaysi kasbni tanlashiga qarab biz qo'shimcha oy qo'shib beramiz. Ya'ni bu aytganimiz qo'shimcha oy qo'shib beramiz. Ya'ni bu aytganimda mnemonikani tanlash mumkin, matematikani, ingliz tilini yoki SMM kursi, dizaynerlik kurs davomiyligi asosiysi 8 oy bo'ladi. Demak, 4 oylik kursimiz bor. Bu aynan fevral oyi intake ketmoqchi bo'lgan abituriyentlar, chet elga ketmoqchi bo'lgan fevral oyida o'qishga kiraman deganlar uchun 4 oylik kurs narxi 13 million 400 000 so'm bo'ladi. 13 million 400 000 so'm bo'ladi. Bundan ham 40% chegirma asosida 8 million 40 000 so'm bo'ladi. Bu ham shartnoma asosida to'lov qilinadi. E'tibor bering, alohida 1 oylik kurslarimizni narxi, bu kurs puli qayerdan kelib chiqdi deyishingiz mumkin. Nima uchun bu kimgadir qimmat tuyulishi mumkin? Aslida arzon bu. Nimaga? Chunki trening kurslarimiz aynan o'zim olib boradigan, o'sha universitetda olgan tajribalarim, biznes treninglarga qancha pul to'lab o'rganganman, 6 yillik biznes tajribam, bularni bitta upakovka qilib, trening qilib dars o'tishimiz bu 500 ming so'm bo'ladi. IELTS kurslarimiz hozirgi kunda chegirma asosida 510 ming. 1 noyabrgacha chegirma asosida. Bu ya'ni ko'tarilish ehtimoli bor. Matematika kursimiz chegirma hozirgi kundagi chegirmasi 350 ming so'mda o'zi. Mnemonika kursimiz bu ham chegirma asosida hozir 410 ming so'm. Chunki karantindan yaqin chiqqanligimiz uchun biz barcha kurslarimizga chegirma deb e'lon qilganmiz. Kasbiy ta'lim kursimiz bor. Bu kasb o'rganish ta'limimiz. Bu 5 million 80 ming so'm tashkil qiladi. Agar oramizda hozir biz kuzatib turganlar, o'zim men talabaman, kontrakt pulini qanday to'lash imkoniyati bor desalaring, biz kasbiy ta'limimizda alohida kursini ham taklif imkoniyati bor desalaring, biz kasbiy ta'limimizda alohida kursini ham taklif qilamiz. Bu kasbiy ta'limda siz ingliz tilidan dars berishda, IELTS'dan dars berishni o'rgatamiz. Mnemonikadan mental narx, mentiya, SMM kurslari, dizaynerlik, IT kurslari, kasbiy yo'nalishlari barchasi bor. Mana endi siz bu kurslarimizni alohida narxlarini o'sha qo'shadigan bo'lsangiz, bu summadan ancha yuqori summa chiqadi. Bu hammasi bir oylik summani ko'rsatib o'tganmiz. Lekin e'tibor bering, oddiy super kontraktga ham qancha pul to'lashyapti yurtdoshlarimiz. Yana shunaqa savol tushdi menga. Baribir qimmat menga qaysidir insonlar aytishdi, bu kurs narxi qimmatli qilyapti menga. Biz oilaviy sal karantindan keyin ancha qiyin ahvol. Lekin aytishdi, bu kurs narxi qimmatli qilyapti menga. Biz oilaviy sal karantindan keyin ancha qiyin ahvol. Lekin farzandimiz hozir qaysi universitetga bari yetdi. Endi universitetni nomini aytmayman, qaysi universitetga bari yetdi. Universitet kontrakt necha pul ekan dedim. 6 million qanchadir dedim. Keling dedim. Hozir o'qimasin shu universitetda. O'sha 6 millionni bizga bering. 1 yil 6-2 ga bo'lib to'lash imkon berdim o'sha pulini. Demak, 14 millionni 2 ga bo'lib to'lash imkon berdimda, o'sha universitetga beradigan pulingizni birinchi kurs bo'lib-ku farzandingiz. Keling, 1 yildan kechsin deb o'sha 6 million bizga bering. 6 oydan keyin xudo xohlasa keyingi ikkinchi qismini to'lash imkoniyatini beraman sizga. Uzzatu o'quvchingiz, farzandingiz 1 yil bizni tayyorlanib turib, keyingi yil yaxshiroq universitetga kiradi, chet el universitetiga kiradi. Kerak emas, oddiy universitetga kirib turib, hozir mana 1 yildan yutaman deb turib, u inson nima qiladi? 1 yildan yutaman deb turib, hayotidagi bir yo'nalishni noto'g'ri tanlab oladi. Mana boya avvalda aytganlardek, noto'g'ri universitetga kirganlar juda ham ko'p. Mana ochiq bo'lsa haqiqat, mana ko'plab jahon tillarini studentlarining o'zi ustida ishlaydigan haqiqiy IELTS'ni 7-8 olgan jahon tili talabalari bizga ishga kelishadi. Ulardan so'rayman, nima uchun aynan jahon tillarida o'qiyapsan? Aka, bilmasdan kirib qolganman. Ingliz tilini yaxshi bilganim uchun bilmasdan kirib qolganman. Kirganimdan keyin bildimki, menga bu universitet kerak emas ekan deydi. IELTS'im bo'lsa bo'ldi, men ish topar ekanman, pul topar ekanman, tirikchilik qilar ekanman deyishyapti. Ko'ryapsizmi? Bilmasdan kirib qolganlar juda ham ko'p. Bilmasdan o'z xohlamagan taqdirda
kirish osonligi uchun boyaga aytganimdek eskicha tushuncha bor, oliy ma'lumotli bo'lsang bo'ldi deb kimni bunga motivatsiya bergan, demak oliy ma'lumotli bo'lsa bo'ldi, hayotda shu maqsadga erishaman degan tushuncha bilan to'g'ri kelgan universitetga kirib olganda, o'sha 3-chi, 4-chi kursga kelganda nimaga universitetga kirdim deb o'zimizni aybladim. Shunaqa bo'lmasligi uchun ham biz abituriyent 2.0 programmani ishlab chiqdikki, inson to'g'ri yo'ldan yursin. To'g'ri yo'ldan yurish uchun shu to'g'ri yo'ldan yurgan insonlarni treningini olish kerak. O'sha insonlarni suhbatini olish kerak, yo'l-yo'lini olish kerak. Har xil muvaffaqiyatga erishgan qaysidir ma'noda yoki erishmagan insonlardan maslahat olgandan ko'ra, aynan shu yo'ldan yurgan insonlar bilan maslahatlashib, o'shalarning qo'lida o'qiydigan bo'lsa, qarabsizki, o'sha xatoliklar bo'lmaydi. Mana internetda bizda shunaqa kommentar keldi, ya'ni abituriyent o'zi harakat qilib, o'zi topshirsa bo'ladi, sizlar nima kerak sizlar deyapti-da. Endi qarang-da, abituriyent o'zi harakat qilganlar ham bor, uzoq vaqt ketadi. O'zi o'ngir cho'qurlardan yuruvlar, bir harakat qilib ko'radi, qayergadir chuqurga tushadi, universitetni noto'g'ri tanlab qo'yadi, o'zini qiziqishlarini bilmaydi. Biznes kurslarimiz bor, treninglarimiz bor. Bunaqa treninglarni alohida pul to'lab o'rganishga to'g'ri keladi. Lekin o'zi tajriba orttirib bu narsani o'rganaman desa vaqt kerak azizlar. Mana biz ham 6 yil davomida faoliyatimizdan so'ng abituriyent kino programmasini ishlab chiqdik. Endi biz tayyormiz, nimadir o'rgata olamiz. O'qishdan tashqari, IELTS'dan, ingliz tili, matematikadan tashqari qanday qilib biznes qilish kerak? Qanday qilib startup qilish kerak? Qanday qilib zo'r mutaxassis bo'lib yaxshi pul topish mumkin? Endi o'rgata olamiz. Biz 5 yil oldin yoki 4 yil oldin bu narsani bilmasak, tajribamiz bor, ulashamiz. Lekin azizlar, o'sha internetda komment yozganlar, agar bizni eshitib turgan bo'lsa yoki ularga munosabatimiz shundayki, abituriyentga unaqa o'zing harakat qilgin, o'zing topgin, boshqa qilgin, undan ko'ra haqiqiy o'sha sohani egasidan ozgina pul to'lab tajribasini sotib ol deydi. Mana biz nihoyat qaraganda ko'proq aytganda tajribamizni pulga sotyapmiz. Yiqqan 10 yillik tajriba, 6 yil biznesda, 4 yil universitetda yiqqan tajribamizni pulga sotyapmiz. Masalan, mana o'qituvchilar jamoamiz, ular ham chet elda olgan tajribasini faqatgina ingliz tilini o'rgatish emas, tajribasini ham pulga sotishadi. Mana ko'ryapsizmi? Siz o'sha universitet chet elga boradigan, Malayziyaga boradigan bo'lsangiz, aziz sizga yo'l-yo'llar o'rgatadi, qanday qilib kvartira topish, qanday qilib ish topish mumkin, qanday qilib anaqa job fairlar bo'ladi deydi, job fairlarda rezyumeni zo'r qilib yozib turib, qanday qilib yutib ketishingiz mumkin. Hammasini aziz o'rgatadi. Mana aziz o'sha studentlik paytida Malayziyada ishlab o'qing, ishlab o'qing. O'zini o'zi abituriyent degan. Mana Avazbek, o'zi chet elda o'zi ishlab o'zi o'qigan. Bo'lmasa Shahzod mana Arab amirligi qanday ish topmaydi azizlar? Arab amirligida u haqiqiy mutaxassis bo'lish kerak, ingliz tili zo'r bo'lish kerak. Mutaxassis bo'lmagan insonlar ofitsiant, hostess, gastinisada reception oddiy anaqa ketaveradi. Haqiqiy ingliz tili zo'r, o'sha kasbni zo'r egallaganda yaxshi daromad olishadi. Mana azizlar, mana shunaqangi webinarimiz shunaqa narsalardan iborat edi. Yana qo'shimcha nima qilishimiz mumkin? O'qishlardan period qilish masalasi. Agar siz hozir birinchi kursga kirgan bo'lsangiz, tashlab ketishga shijoatingiz yetadimi? Oddiy institutga kirib qo'ydingiz. Deylik, imkoniyat bo'lib qoldi. Karantinda imkoniyat bo'lib qoldi, oddiy institutga kirib oldingiz. Imtihonlar yengil bo'ldi, boshqa bo'ldi. Lekin sizda shijoat yetadimi hozir shu institutni tashlab, kontraktga to'lamasdan turib, abituriyent kimyoda o'qib, chet el universitetiga tayyorlanish va studentlik paytini o'zidayoq pul topishga biz yo'l-yo'limizni ko'rsatishimiz sizga shijoatingiz yetadimi? Bu haqida bir o'ylab ko'ring. Demak, ishimiz shartnoma asosida bo'ladi. Demak, karantin sabab emas. Bitta narsani eslab qo'yinglar. Kimdir mana karantin sabab unaqa bo'ldi, karantin sabab unaqa bo'ldi. Kimdir ishdan ayrildim, kimdir bu bo'ldi, kimdir bu bo'ldi. Karantin sizga sabab bo'lmasin. Hali biz hech kim nima deydi, garantiya deydi-ku, hech kim garantiya bermaydi ertaga yana karantin takrorlanmasligiga. Agar siz shuning uchun ham bizda platforma yasab qo'yganmizki, karantin bo'ladimi, bo'lmaydimi farqi yo'q, biz darsimizni oddiyroq to'ldirib, ya'ni boya aytganimdek, islomiy kelishuvga asosan sababini biz qilamiz xudo xohlasa. Karantin bo'ladimi, bo'lmaydimi farqi yo'q bizga. Onlayn, offlayn hammasi muhayyo qilingan. Agar siz viloyatdan bo'lsangiz, Toshkentga kelib, sizlarni offlayn o'qimoqchiman desangiz, yotoqxona bilan ham yordam beramiz.
Yo'q, xona emas, men kvartira bo'lsa yaxshi bo'ladi desa, kvartira ham yordam beramiz. Unisiga ham bunisiga imkoniyatlar bor. Sizlarga bemalol amaliy yordam bera olamiz. Va o'quv markazimizda shunaqa imkoniyatlar qo'ydikki, siz ertalabdan kechqurungacha o'quv markazimizda qolib, bemalol dars qilish imkoniyatiga egasiz. O'zingizni darsingiz vaqtida darsga kirib chiqasizda, o'quv markazimizda o'tirib, kursdoshlaringiz bilan, guruhdoshlaringiz bilan birgalikda bemalol dars qila olasiz va sizlarga asistent o'qituvchilar tayyorlab qo'yganmiz. Asistent o'qituvchilar siz qaysi mavzuni yaxshi tushunmagan bo'lsangiz, nimalar bo'lsa, asistent o'qituvchilar bilan bemalol ishlash imkoniyatiga ega bo'lasiz. Yana nima deyishimiz mumkin? Xo'p, yana savol-javoblarga o'tsak ham bo'ladi, nima deyman? Xo'p, yana bitta narsa, savollar. Demak, mentorimiz azizlar, kimda qanaqa savol bo'lsa, beringlar, mentorimiz bizga yetkazib turadi savollarni. Ungacha men bitta narsani yana eslatib qo'yaman. Bo'lish tadbirkorlikka kerakmi degan savol tushdi menga. Meni shaxsiy fikrim kerak albatta. Mana misol uchun o'ylab ko'ring. Siz agar chet elda o'qib kelsangiz, biznesingizga boya aytganday kursdoshlaringiz link bo'ladi. Zo'r imkoniyat. Yoki birdan chet elda biznes qilib bo'lmaydi bu. Qiyin masala, oldin mablag' kerak, tajriba kerak. Siz qaysidir ishxonaga ishga kiradigan bo'lsangiz, va ishxonaga aytsangizki, men chet elda o'qiganman, va kursdoshlarim bilan aloqam yaxshi desangiz, nima bo'ladi? O'sha kompaniyaga o'zingizni hissangizni qo'shib olasiz. O'sha kompaniya bilan chet elda qanaqadir hamkorliklarni, eksport import variantlarini ochib berishingiz mumkin. Ya'ni siz kompaniyaga juda ham kerakli bir insonga aylanasiz. Va tajriba orttirasiz. Tajribadan so'ng keyin o'zingiz alohida biznes qilishingiz mumkin bo'ladi. Hayot deymiz, bizda o'sha target xususiy bank agentligimizga bitta xodim bor, o'tgan yili Malayziyada o'qib bitirgan va Malayziyada qolib ishlagan xodimimiz keldi, menga shunday dedi: "Bekzod aka, Malayziyada men sizga ishlagan joyimni direktor bilan men sizga aloqa qilib beraman. Hamkorlik qilsangiz xursand bo'laman" dedi. Qani bir ular dedik. Onlayn gaplashdik. Juda ham zo'r imkoniyatlarga ega bo'ldi. Oddiy mana xodimimda chet elda o'qiganligi uchun menga bir chet ellik hamkorni topishda yordam berdi. Mana sizga oddiygina hayotiy misol. Oliy ma'lumotli bo'lish kerak. Yana bitta misol, siz kompaniya qilmoqchisiz, biznes qilmoqchisiz, yaxshi rivojlangan, rivojlanish xohlasangiz, katta biznes qilish xohlasangiz, xudo xohlasa, o'zingiz oliy ma'lumotli, o'zingiz bilimli bo'lishingiz kerak. O'zingizni bilim darajangiz yuqori bo'lishi kerak, atrofingizga bilimlilar yig'iladi. Yuqori darajadagi insonlar yig'iladi atrofingizga. Agar o'zingizni bilim darajangiz past bo'lsa, hech qachon kutmang atrofingizga yaxshi insonlar yig'ilishini. Masalan, Murat Meetings'ni asoschisi Murat Nazarov bilan webinarda qatnashganimda, ularning webinarida ular mana shu narsani o'rgatdilar bizga. Ular mana shu narsani o'rgatdilar bizga. Mana, ya'ni o'zing uchun oldin o'zingni rivojlantirgin, keyin atrofingga rivojlangan komanda yig'iladi deb Murat Nazarov aytdilar. Bittagina bir og'iz o'rgatgan narsalar menga qanchalik insight berdi. Mana bilim bu omonat, bilimni birovga yetkazing va ular ham foydalansin bilimdan. Mana biz ham bilgan bilimimizni yetkazyapmiz. Bundan ortig'ini Abutrain Kino programmamizga joylashtirganmiz. Xudo xohlasa barcha azizlar bilan ulashamiz. Shaxsiy o'sish nima uchun kerak? Abutrain ham shaxsiy o'sish kerakmi degan savol bor. Albatta, Abutrain ham shaxsiy o'sish kerak. Ertaga yana qaytaraman. Qaysidir ishxonaga kirmoqchi bo'lsa, shaxsiy o'ziga, shaxsiy o'sishiga e'tibor bergan xodim kimga kerak emas. O'zi uchun ishlaydigan, o'zini ustida ishlasa, deylik bir portfoliyasiga ega bo'lsa, o'zini dunyoqarashi, fikrlashi yaxshi bo'lsa, kimga kerak emas bunaqa xodim, azizlar. Shunday ekan, abituriyentlik davridan odam o'zini shaxsiy o'sishiga e'tibor berish kerak. Bu bizning qat'iy talablarimizdan bittasi bo'ladi, xolosa. Demak, savollarga o'taylik. Xo'p, 2000-yil usuli bilan o'qitilmaydi debsiz. Matematika kursi armiyaga o'xshamaydi deb. Yo'q, bizda armiyaga o'xshamaydi. Ya'ni boya Sardor aytgandek, erkin qo'yamiz. Erkinlik bo'ladi bizda, motivatsiya bo'ladi. Mana matematikada motivatsiya qanaqa bo'ladi? Siz bitta savolni zo'r topganingizdan keyin sizga uchun motivatsiya beradi. Bitta savolga yarim soatlab chaynalib o'tirsangiz, motivatsiyangiz tushib ketadimi? Sizga pressure bo'lib tursa, shunday qilasan, shunaqa emas, azizlar. Bizga motivatsiya beriladi, motivatsiyaga asosan siz misollar ishlaysiz, o'rganasiz. Va shunaqa qilib qo'yganmizki, ertalabdan kechgacha sizga imkoniyat qilib qo'yganmiz. Kelib, xohlagan paytda o'qituvchi bilan ishlashingiz mumkin. O'zingizni darsingiz vaqtingiz alohida bo'ladi va
qolgan vaqtlarda ham bemalol ishlash imkoniyatini beramiz. Keyingi savol. Xo'p, Amerikaga o'qishga ketsa ham bo'ladimi? Amerikaga o'qishga ketsa bo'ladi, faqat imkoniyat doirasi juda ham past. Ya'ni siz hozir abituriyent bo'lib turib Amerikaga topshiradigan, apply qiladigan bo'lsangiz, birinchi o'rinda top universitetlarga harakat qilishingiz kerak. Bu nima uchun unday bo'lib qolgan? Bizdan oldingi O'zbekistonlik yurtdoshlarimiz ming afsuski universitetga kiraman deb Amerika posolstvasini aldab qochishgan, qolib ketishgan, nelegallikka nima? Nelegal bo'lib, noqonuniy yerda qolib ketganligining sababli Amerika posolstvasi O'zbekistonlik studentlarga siqib qo'ydi. Ishonch kamayib ketdi. Oddiy universitetga topshirsa Amerikaga hech qanaqasiga viza bermaydi. Yaxshi universitet, qimmat universitetga topshirib, scholarship yutsa viza olish ehtimoli yuqori bo'ladi. Biz bitta sizga prezentatsiyamizda esimizdan chiqib ketibdi bitta narsani aytish. Shunaqa imkoniyat beramiz, qarang. Amerikada xohlagan insonlarga iloji bor, qanday qilib? Yevropani bitta universitetga kiramiz. Yevropaga misol uchun 2 yil o'qib turib, universitetni Amerikaga pervod qilamiz. Amerikada universitet topdi, o'sha yerda pervod qilamiz va Amerika posolstvasida o'sha Yevropada kiramiz. O'zbekistonga qaytib kelib, O'zbekiston posolstvasiga emas, aynan o'sha Yevropani Amerika posolstvasiga kiranlarda o'sha yerda viza olinadi. Yoki bo'lmasa, chet elda qaysi universitetda 4 yil o'qib, bakalavr o'qib turib, keyingisiga Amerikaga internship qilsa bo'ladi. Ya'ni stajirovka. Stajirovka orqali American J-1 stajirovka vizasi bor. Stajirovka vizasini bemalol olasiz. Siz agar chet elda o'qisangiz, stajirovka vizasini olish ehtimoliniz juda ham yuqori bo'ladi. Stajirovkani olib Amerikaga bora olasiz. Va stajirovka vizasi o'sha stajirovka qiladigan joyingizda o'zingizni ko'rsatib, yaxshi ishlasangiz, H1 vizaga o'zgartirasiz, ya'ni ishchi vizasiga o'zgartirib olasiz. Mana sizga Amerikaga yo'l ochiladi. Yoki Amerikada magistraturaga topshirasiz, magistratura orqali vizangizni yana cho'zdirib H1 ga o'tkazasiz. H1 bu o'sha ishchi vizasi bo'ladi, mana sizga Amerikaga yo'l ochiladi. Faqat boya aytganimdek, maqsadni halol qiling, islomiy maqsad qo'ying, sizga yo'llar ochilishni boshlaydi. Lekin siz maqsadingiz noto'g'ri bo'lsa, Amerikaga illegal kirish maqsad qilsangiz, iltimos ushbu qilmang. Chunki maqsad qilsangiz, iltimos ushbu qilmang. Chunki mana hozir kunda illegal bo'lib ketgan o'zbeklarning kasriga hozir biz qiynalamiz. Hozir mana siz u biz Amerika posolstvasiga kirsak, viza olishimiz juda ham qiyin. Oddiy bir sababi oldingi o'zbeklarning qilgan ishi uchun. O'zim Amerikada bo'lganman va gapirayotgan gapimni bemalol sizlarga o'zimdan ko'rganman o'zbeklar bor. Amerika endi shunaqa davlat, illegalga imkon berib qo'ygan. Xo'p, yana nima deyishim mumkin? Bitta oddiy misol, o'zimizda ishlaydigan hozir Amerikada qanday qilib? Singapur Management rivojlantirish institutida talabalik davrida IELTS'dan 7.5 olgan edi. Bizga ingliz tilidan dars berardi. Bizning firma orqali, o'sha target recruiting firmamiz orqali Londonga internship qildi. Internship orqali Londonda 3 oy ishlab turib, Amerikaga magistraturaga topshirdi. Londonda o'zida Amerika posolstvasiga kirib, Amerikada hozir o'qiyapti, ishlayapti. Mana sizga oddiy misol. Agar siz Singapurskiy Westminster qaysidir Inha universitetini bitirib turib, Amerikaga internship qilsangiz bo'ladi. Londonga internship qilsangiz bo'ladi. Mana sizga qanday imkoniyatlar. Hammasini abituriyent kiyinuvda barchasini batafsil o'rgatamiz. Sekretlargacha o'rgatamiz. Qanday qilib vizaga kirishingiz kerak? Vizaga kirganda intervyuda qanaqa javob berishingiz kerak? O'zimni shaxsiy bor 2014 yilda o'zimni birinchi qarindoshlarim Amerikaga viza olishgan, shuning uchun working travel bo'yicha J1 bo'yicha viza olishgan. Ularda viza olishida Xudoga shukr o'zimni hissam bor, ya'ni ularni intervyuga o'zim tayyorlaganman. Qanday gaplashish kerak personal bilan o'zim tayyorlab ko'rsatib berganman. Demak, Amerikaga imkon bor. Faqat Xo'p, assalomu alaykum Bekzod aka, men Surxondaryo viloyati Yenot tumanida 4 yildan beri universitetdan yiqilaman. Lekin o'zimni motivatsiyam bilan ingliz tili grant 8+ olib, o'zimizni Target Education filialini ochish va chet el universitetlarida o'qish. Buning uchun menga yordam bera olasizmi? Bemalol yordam beramiz, kelsin. Faqat keling Toshkentga, biz sizni yuzma-yuz ko'rishaylik, sizni fikrlashlaringizni o'rganaylik. Bizni jamoaga har bitta inson qo'shilayotganda o'zimizni target qadriyatlarimiz bor. Biz qadriyat asosida ishlaymiz. O'sha yerda ishlab chiqqanmiz, o'sha qadriyatlarimizga mos inson bo'lsangiz, bemalol ko'nglingiz ochiq, ishingiz ochiq, bemalol kelsangiz bo'ladi. IELTS'ni ham tayyorlanasiz, chet el bo'lsa chet elga jo'natib beramiz.
filial açışı niyetliğinde bir uzunuzda şu dastur asasında açışız mümkün olan kimse oylamayı ketti. Uzunun ikide farzandını çetirli okuşa koydu biz orkali ve özlerine üniversiteye kirdiler. Çünkü özlerinin kulinariye boyunca tecrübeler cidden güçlüydü. Yani şu oşa hasildi. Bunlar ikide farzandlarını çetirli üniversiteye koyup özlerine kuşa davletli uşa şartlı Çetir Üniversitesi'ye koyup, uzlikseyen kuşa davet kuşa şaharge, yani burada masasındaki bitti kvarterde sinimak kılarımız, o kuramızdır. Ayollarla iki defa arzandı, hemen iskettir uzlikseyen, üniversitesi'ye koyup, kulinariye sokası üniversitesi'ye kırıp, o yüzden trampling, üzlikseyen yazanlar da oluştu. Çetir'de menüce, çekilen bunlara yok. Bir ona kısa olan. Ve farzandlarınız üçün, biz uzatıp durduğumuzda da, şimdi torşumuz, farzandlarınız üçün siz sababçı bularsınız, yakşı yolu geçirir, yakşı insan bulup geçirir. Eğer siz onu tosta nitelediğin olsayız, bu ayakkabımızı küçük yetken üniversiteye tavşır, insan bulup geçirir. Eğer siz onu tosta nitelediğin olsayız, bu ayakkabımızı küçük yetken üniversiteye tavşır deseyiz, kararsa, patsa znanya degen narsa var, patsa znanyası ne deyisiz? Sen layık emezsen, çetirde okuşaya, sen Singapur'su yok, Westminster'de kışta layık emezsen, sen küçük yetkeni geçirsen, Cahan tırnağı için yeter, sevkosu için yeter. Şunu yakırdın ise, adamda pastazdan neden var orada? Ha, demek ki ben ona insan olmasa ki, ben ona küçük mütehassız bulamasa ki, ben ona bunlar en paski kaplan bir insan olarak ben deyken, pastazdan neden şuna da kulasa bu konuda. Azizler, farzdan dizge, yol kursu tepkendi, aziz okulçiler, okulçu izge, maslahat direktiğinde, cüda kaptığı etibar verin, pastazdan neden doğru kasatı koymayın. O şey, Küçükken üniversitede topşur değiş bu patsızlığına ne gibi cüda tatlı tasarlıklar. Sen Surxondaryo'dan geldin, vaktin kam. Eğer Toshkent'de maktabda okuyanında senin imkoniyat çok olardı. Sen Surxondaryo'dan geldin mi, tayarlanışa vaktin kam, sen diplomatik ekonomiysen, kim küçükken topşur değiş kam. Beni cüda adam kıyam, aslında ne demek benim Surxondaryo'dan bulganım için, ne demek benim imkoniyat yok demek ki. Ateyle ben diplomatik topşur gelmek ki, burasla bana diyor. Ben ateyle şuna ben topşur gelmek ki, Lekin menga afsus, barim yetmagan çünkü 36'dan 36'da shifolarga chiqib turganda biz endi 4-ta 5'ta xato qilganimiz uchun institutga kira olmaganmiz. İkinci yil moliyaga topshirganman. Unda ham aytgan, mana kuching yetmadi, baland bo'lmasin, nima qilsa, qo'y kuching yetganga topshir, pastroqga topshir degan meni o'zimni repetitorlar. Lekin men nima deganman, qo'yinglar uchun men sizlarda o'qimayman, o'zim boshqa repetitor topaman, o'zim tayyorlanaman, ayrisdan tayyorlanganman, matematikani yaxshi edi, Xudoga shukr. Singapurga universitetga kirganman-da, o'shanda keyin Hayırlı dediğini kurduyamam. Bana yine sizlerde şu tecrübem var ki, abutrendi ben yapmalıyım. Yani hiç kaçan insanın patsazdan yazdı ki sen bunun loyal olmazsa de ayçiçek hakkım yok. Uzun şahsi hakkım yok. Sen şunlar size loyal olmazsan de işe. Bana kubrik, yani, okutucularla ilişkiyen sen İngilizce organ almıyorsan senin kubu bakkere keçiden siz kredenden sonra kabiliyatını. Bizde hakkımız yok. Bu bağlayın sen organ almıyorsan de işe. Kim sağlık ödeyelim? 4 aylık bile 9 aylık kurslarınız farklı mıydı? Yatakhane pülü hem şu umuyu bölün içeri kredi mi? 4 ay okutup 8 milyonluk şey, kursu çetirgin tavşırsa böyledi. 4 aylık okup, yani 4 aylık da fakat yine bir tane aslında doğru düşünün de İngiliz tırdan tekşir varışımız gerek. Çünkü müddet hem 4 aylık gerek. Çünkü müddet hem 4 aylık. Pre-intermediate, intermediate derecesinde bu işiz gerek İngiliz tırdan. Tekşir olanız ve 4 aylık için de ayrısı tayarlandırıp, imkan kadar Yukarı bala olgandan keyin sizga scholarship imkoniyatini qilamiz. Chet ellarda shunaqaki IELTS'dan yukarı bala olsangiz scholarship imkoniyati bor, ya'ni kontraktingiz qanchadir miqdorda arzonlashadi. Shunaqa imkon bor, endi buni qilamiz. Chet ellarda shunaqaki IELTS'dan yukarı bala olsangiz scholarship imkoniyati bor, ya'ni kontraktingiz qanchadir miqdorda arzonlashadi. Shunaqa imkon bor, endi nima uchun teng yarim puliga to'g'ri kelmayapti degan savol bo'lishi mumkin. Ichida nima uchun teng yarim puliga to'g'ri kelmayapti degan savol bo'lishi mumkin. Ichida e'tibor bering, kasbiy ta'lim bo'lganligi uchun kasbiy ta'lim summasi bor va konsalting xizmati ham ichida joylashganligi uchun ya'ni chet ellik konsultatsiya berish. Konsalting xizmatimiz alohida hisoblaydigan bo'lsak, eng arzon konsalting 1.5 million so'm. Undan yuqorilab ketadi. 4 millionlik bor, 5 millionlik konsalting xizmatlarimiz bor. Eng arzoni 1.5 million so'm. Tasavvur qiling, o'shaning uchun bu narsani biz tekin qilib beryapmiz. Ya'ni universitetga joylashtirish, viza olishga ko'maklashish hammasi bepul bo'ladi, shu kursning ichida bo'ladi. To'g'ri bitta faqat o'sha ingliz tilini tekshirib olamiz. 8 oylikda bizga farq yo'q. Ingliz tilini 0 bo'lasizmi? Umuman hali ingliz dunyosiga kirmagan bo'lasizmi, bizga farqi yo'q. 0 dan olamiz 8 oy 9 oy ichida biz sizni universitetga kirishgacha olib chiqib qo'yamiz, xudo xolasa. Eng savol. 10 yoshli farzandni ham o'qisa bo'ladimi? Darslar onlayn ham bo'ladimi? Yo'q, 10 yoshli farzandingiz bizni bu kursimizda o'qiy olmaydi. Shedoing ingliz tilida o'qiy olmaydi, shedoing taktikamizda onlayn bemalol
bo'lganimizda mana deyarli O'zbekistonning barcha viloyatlari juda ham qulay ularga onlayn platforma. Siz ham bo'lganing eng chekka qishloqni deb Xorazmning tumanlaridan ham nimalarimiz bor, o'quvchilarimiz. To'g'rimi? Nukusdan bor mana. Bemalol o'qishyapti, internet muammo bilan nimalarimiz bor, o'quvchilarimiz. To'g'rimi? Nukusdan bor mana. Bemalol o'qishyapti, internet muammo bilan dan o'sha ingliz tilini o'rgatadigan bo'lsangiz, bu mana faqatgina ingliz tilini emas, e'tibor bering, komanda qanaqa shakllangan, bolangizga motivatsiya bera olamiz. Shijoatini uyg'otib bera olamiz. Mana qanaqa imkonsiz bo'lar. Mental affirmation kursimiz bor. Hammasida onlayn kurslarimiz bor, bemalol qatnashsin kursimiz bor. Arab tilida litsenziya asosida o'qitamiz, kimdir aytadi arab tili bo'lgani uchun. Arab tilini bemalol reklama qila olamiz, bemalol o'qitamiz. Keyingi savollarga nimaga o'qituvchilarimiz hammasi dokumentariy bo'lgani uchun arab tilini bemalol reklama qila olamiz, bemalol o'qita olamiz. Keyingi savolimiz. Hozir ham chet elga ketsa bo'ladimi o'qishga? Hozir consulting menejerimiz hozir yonimizda emas. Bizga aloqaga chiqing. Consulting bo'yicha aloqaga chiqing, nomerlarini bersalar, sizga bog'lanamiz. Menejerlarimiz bog'lanadi consulting bo'yicha. Hozir qaysi universitetda intake bor? Hozir qaysi universitetda hozir qabul davom etyapti? Qaysi universitet imkoniyatlari bor, faqat bizga aloqaga chiqing. Nomeringizni bersangiz, biz konsaltingda aloqaga chiqamiz sizlarga. Keyingi savol. Ingliz tili, matematika ham noldan boshlansa 8 oyda ulgura olaman. Chet el universitetiga ulgura olasiz. Singapurskiy Westminster, Inha ularga ulgura olasiz deymiz. Biznes nima uchun faqat pulli bilan firma orqali kirish mumkin bo'lgan universitetlarni kirish masalasini gapirvosizlar. O'zbekistondagi universitetga kirish uchun bergan bilimlaring yetarli bo'la olmaydimi? Endi bunaqa nima deydi? Hamma demalgan qitmurcha savollar bo'ladi. Xudoga shukr, yetarli bilimimiz o'sha O'zbekiston universitetiga kirgizish uchun ham yetarli. Mana qancha abituriyentlar uchun nima deyan kirishdi. Lekin qarang, e'tibor bering. Abituriyent 2.0 nima maqsad qo'ygan? Kelajakda muvaffaqiyatli inson, kelajakda muvaffaqiyatli inson bo'lishni xohlaydi, biznesmen bo'lishni xohlayapsiz. U sohasini zo'r mutaxassis bo'lishni xohlaydi. O'zbekiston institutida o'qiydigan bo'lsa, bu imkoniyatlarga to'liq ega bo'lishi mumkin. Vaqt ketadi bunga. O'zbekiston institutiga kiradi, jahon tillariga yoki diplomatiyaga yoki moliyaga kiradida qani ularda imkoniyat, zo'r imkoniyat bormi? Oldin atrofidagi talabalar qanaqa talabalar bo'ladi? Bilimni qaysi o'qituvchidan olardi? O'qituvchilari qanaqa ularni? E'tibor bering. Bizni qo'ygan talabimizga, bizni qo'ygan maqsadimizga ular to'g'ri kelmaydi. Shuning uchun biz maslahat bera olmaymiz ularga. Shuning uchun to'g'ri keladigan universitetga maslahat beramiz. Yaqinda ochildi Tim universiteti, tadbirkorlik bo'yicha O'zbekistonda birinchi universitet. Maslahat beramiz. Zo'r, juda ham zo'r. Aymina bilan hamkorlik qilgan, Aymina filiali olib kelingan O'zbekistonga. Mana maslahat beramiz. Meditsinani xohlaydimi, Akfaga kirsin. Yoki mana Moskvada meditsina yo'nalishlari bor, Yevropada bor. Meditsina yo'nalishiga kirsin. Mana hammasi imkoniyat bor. IT, Inha bor. Malayziyada bor IT universiteti, IT sohasi bo'yicha. Mana daryo shunaqa universitetlar bilan hamkorlik qilganmiz, e'tibor bering. Mana zo'r clip maker bo'lish uchun yoki zo'r video montajchi bo'lish uchun yoki juda ham zo'r video operator bo'lish uchun O'zbekistonda qanaqa imkoniyat bor? Aytingchi, qanaqa imkoniyat bor? Hamma ustoz shogird bo'lib o'rganadi. Mana o'zimizda operatorlar, qayerga boring, operatorlardan so'rang, qayerda o'rgangansan? Ustoz shogird bo'lib o'rganganman. Kimgadir shogird bo'lib tushib o'rganganman. Nega universitetda o'rgatilmaganmi? Yo'q, ustoz shogird o'rganganman. Chunki bilmayman, qaysi universitetga borib o'qishdi. Lekin chet elda shunaqa universitetlar bor. Shaxsan o'zim borib, ko'zimni ko'rib, universitet o'rganib kelganman. Zo'r imkoniyatlar, eng oxirgi texnologiyalar qo'yib qo'ygan. Clip maker bo'lmoqchimisiz, eng oxirgi texnologiyani ishlatasiz. Ovoz ustasi bo'lmoqchimisiz, video operator bo'lmoqchimisiz, xohlagan yo'nalishingiz, dizayner bo'lmoqchimisiz, eng so'nggi texnologiyani ishlatasiz. Mana sizga imkoniyat. Keyingi savol. Assalomu alaykum, bizda kursim, men o'qishga sal sharoitim yo'qroq, lekin o'qish niyatim bor. 2 ga to'lab, 2 ga bo'lib to'lasa ham bo'ladimi, chegirma asosida? Imkon beramiz, faqat belgilangan muddat asosida-da, belgilangan muddat. Misol uchun 2 ga bo'lib deganda, 4 oy o'qib olib, keyingi 4 oy pulini keyin to'layman desa, unaqa imkon bera olmaymiz. 1 oy uzoq bilan kelishuv asosida, 100% kelishgan holda nima deydi? Sharoitga qarab imkon qilib beramiz. Faqat birinchi biz
Çünkü nima uchun ular qilishimiz kerak? Inson ko'pchilik nimamizda tajribamizdan kelib chiqib aytaman. Biz belgilangan miqdorda odamni olamiz. Bu belgilanmagan, cheksiz emas. Belgilangan miqdorda odamni olamiz va shu insonlarga o'qituvchilar biriktiramiz. Shu inson o'qitish uchun personal, ya'ni nima deydi, xodimlarni biriktiraman, assistentlar dedik, menejerlar, o'qituvchilar, ularni biriktiramiz. Agar siz kelib turib, uni chalib pul to'laydigan bo'lsangiz yoki to'lamasdan ketib qoladigan bo'lsangiz, bu personallarga yana qaytarib aytaman, islom moliyasi ishlaganimizdan keyin har bir insonga biz va'da berib oldikmi, xizmat haqqini chiqarib bera olishimiz kerak. Demak, biz xizmat haqqini chiqarib bera olishimiz uchun ishonchimiz komil bo'lgan insonlardan shartnoma tuzishimiz kerak va ularga dars berishimiz kerak bo'ladi. Ikkiga bo'lib to'lashga imkon bor, qisqacha aytganda. Birinchi o'rinda suhbatlashib ko'ramiz. Agar sizda haqiqiy o'qishga ishtiyoq bo'lsa, imkon bor. Keyinchisi kimyo, biologiya fanlari ham o'qitasizlar. Yo'q, bu sohamizda kimyo, biologiyamiz yo'q. Kimyo, biologiyani bizda targetimizning qoshida My Media agentligimiz bor, alohida. My Media agentligimiz shunaqangi kuchli o'qituvchilar bilan hamkorlik qilishyapti, ya'ni o'sha platforma orqali kimyo, biologiya o'qituvchi bilan hamkorligimiz bor. Bu sohada ham murojaat qilishingiz mumkin, lekin bu abituriyent programmasiga kirmaydi bu narsa. Lekin My Media yo'nalishimiz sohasida o'sha biz onlayn ishlatayotgan platformamizni o'sha arenaga berib, kuchli o'qituvchilar bilan kelishuvlar asosida ishlaymiz. Tavsiya beramiz kuchli o'qituvchini. Keyingi savol. Men timga topshirmoqchiman, shunga IELTS olishim kerak. Shuning uchun sizlarda IELTS dan tayyorlansam va tim kontraktini to'lash uchun menga SMS va boshqa pul topish, ya'ni o'zim tim kontraktini to'lashga yordam berasizlarmi? Yordam beramiz, xudo xohlasa. Shunga mo'ljallangan bizning proyektimiz. Aynan siz to'lashingiz uchun mo'ljallangan. Va siz tanlagan universitetda kontrakt bilan o'rganib chiqamiz. Nech pul va o'sha pulni topish uchun qanaqa siz soha egasi bo'lishingiz kerak. Oyiga qancha pul topishingiz kerak, hammasini jadval qilib, sxemalashtirib chiqamiz. Siz balkim bir yil yutqazishingiz mumkin, lekin shu universitetga kirasiz bo'lasiz. Va o'zingiz to'lash imkoniyatiga ega bo'lasiz. Bir yil davomida balki pul yig'arsiz. Biz sizni salohiyatingizni ko'rib chiqishimiz kerak. Qaysingiz zo'rsiz salohiyatingiz. Balkim IELTS'ga tayyorlanib 8 oladigan bo'lsangiz, balki o'zimiz to'lab beramiz, o'zimiz ishlaymiz. Sharoitga qarashimiz kerak. Demak, imkon bor bo'lmasa, keyingisi. Abituriyent 2.0ni 0 dan boshlab o'rgatasizlarmi yoki oldin shadowing sistemasini o'qish kerak? Yo'q, abituriyent. Shadowing sistemasi alohida xohlaganlar uchun. Shadowing sistema abituriyent ichida bor. O'sha 0 dan kelgan o'quvchi uchun shadowing bu bitta texnika bu. O'sha ingliz tili kursimizda, IELTS kursimizda bu texnika, o'sha texnikadan foydalanib o'rgatiladi. Abituriyent 2000-yilga alohida ingliz tili kursimizda shadowing texnikasi orqali o'rganishadi. Keyingi savolimiz. Sizlarda o'qib qanchalik darajada bo'ladi? Kerak, biz aytgan narsalarni qilishingiz kerak. Lekin biz hech qachon sizga aytmaymiz, o'zingizga bog'liq degan gapni ishlatmaymiz. Nimaga sizga bog'liq? Nimaga bog'liq bo'lmasa, sizga bog'liq qilishingiz kerak. Lekin biz hech qachon sizga aytmaymiz, o'zingizga bog'liq degan gapni ishlatmaymiz. Nimaga sizga bog'liq? Nimaga bog'liq bo'lmasa, sizga bog'liq bo'lmasa, bizga bog'liq bo'lmasa, nimaga bog'liq? Sizning harakatingizga bog'liq. Ya'ni biz bergan uy vazifani bajarsangiz bo'ldi. Biz aytgan narsalarni qilsangiz bo'ldi. Ya'ni yana qaytarib aytaman, sababini qilib qo'ysangiz, natija bo'ladi. Mana shunga men garantiya bera olaman. Ya'ni siz biz bergan topshiriqlarni bajarsangiz, uy vazifalarni o'z vaqtida bajarib, hammasini o'z vaqtida qiladigan bo'lsangiz, bemalol kirish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Mana bizda nima sotsialni sertifikatlarda kuzatsalaringiz, mana 100% grant olishdi. Polshaning qaysidir universitetiga, Lazarskiymidi yoki Lord universitetiga 100% grant olishdi, 50% grant olishdi. Mana imkoniyatlar bor aytsizlar. Faqat harakat. Islomda ham qat'iy ko'rsatilgan narsa harakatingiz. Siz ertaga javob berasiz qilgan harakatingizga ham. Agar dangasa, loqayd, bintak bo'lsangiz, shunga ham javob berasiz ertaga. Shuning o'rniga siz sababini bilishingiz uchun harakat qilishingiz kerak. O'sha harakat evaziga erishasiz. O'zingizga bog'liq degan tushuncha nima uchun noto'g'ri degani men sizlarga aytaman. Agar qaysidir abituriyentga noto'g'ri yo'lni ko'rsatsangiz yoki uzoq yo'lni ko'rsatsangiz yoki o'sha aytganimizdek 2000-yillarda qo'llanilgan taktikalarni qo'llaydigan bo'lsangiz, uzoq yo'l orqali baribir o'sha natijaga erishish mumkin, lekin kechroq va ancha qiyinchiliklardan o'tib erishadi.
Lekin o'sha inson eng yaqin yo'lni, yaxshi yo'lni ko'rganda aytadi: "Eh, nega meni shu yaqin yo'lni ko'rsatmadinglar? Nimaga shu yo'lni aytganingizda men shuncha vaqt yo'qotmasdim, shuncha pul, asab yo'qotmasdim. Qisqa yo'l bilan erishsa bo'lar ekan-ku" degan savol beradi. Demak, gap o'ziga emas ekan. Demak, siz ishlatadigan texnikada ekan. Harakatingizga texnikangiz bor. Demak, ustozga ham juda ham katta bog'liq bu yerda. Ya'ni ustoz qaysi yo'nalishni ko'rsatsa, deylik, mana shu yerdan turib aeroportga borishingiz kerak desiz, aeroportga ustozingiz bilgan yo'ldan yurasizmi? Yoki ko'chada taksini bilgan yo'ldan yurasiz, to'g'rimi? O'zingiz bilgan yo'l balki bilmasiz, yoki o'zingiz bilgan yo'l uzoqdir. Lekin taksidan tugul o'qituvchini aytgan yo'li sizga eng to'g'ri yo'l bo'ladi. O'qituvchi sizga eng qisqa va oson yo'lni ko'rsatib beradi o'sha aeroportga borish uchun. Keyingi savol. Sizlar shaxs qilib tarbiyalaysizlarmi yoki bilimli odam qilib? Nima? Sizlar shaxs qilib tarbiyalaysizlarmi yoki bilimli odam qilib? Vatanlikmi yoki jamiyat uchun foydali odammi yoki faqatgina bilimli odam? Zo'r savol bo'libdi, lekin mana shu narsa, mana sizlarga yana oddiy narsa o'rgataman. Nima uchun men hamkorlik yo'nalishini tanlaganman? Mana shu savolingizga hozir cho'tki javob beraman, boshqalarga ham manfaatli bo'ladi. Nima uchun hamkorlik tanladim? Agar men davlat ishiga kirib, bitta xodim bo'lib ishlaganimda yoki bitta rahbar bo'lib ishlaganimda jamiyatga qanchalik foyda berganim, qancha men jamiyatda odamlar mendan manfaat ko'rardi. Bittagina shaxs bo'lib manfaatim yetardi, to'g'rimi yo'qmi? Bitta o'zim shaxsman, o'zim ishlayapman, o'zim jamiyatga foyda tegyapti qaysidir sohada. Ana endi men tadbirkorlikda ko'rayapman. Men va men orqali mana jamoa jamiyatga qancha foydasi tegyapti? Qancha insonlarga bilim beryapmiz? Qancha insonlar yo'lini topib ketyapti xudoga shukr. Mana men nima uchun tadbirkorlikni tanladim? Men orqali faqat o'zim emas, butun jamoam bilan manfaatim tegsin jamiyatga degan maqsadda tadbirkorlikni tanlaganman. Ishlab chiqarish tanlang, tadbirkor, ishlab chiqaruvchi tadbirkor. Qancha xalqqa foydasi tegyapti, nechta ishchini ish bilan ta'minlagan. Mana biz xudoga shukr. Nima deb o'ylaysiz, qancha ishchini men ish bilan ta'minlaganman? 120 dan oshgan edi men ishchilarim soni. To есть jamoamdagi xodimlarim soni 120 dan oshgan edi, xudoga shukr. Mana men bitta o'zim emas, 120 ta oilani ish bilan ta'minlagan edim. Ishlab chiqaruvchi 2000 dan 3000 dan odamni ish bilan ta'minlaydi. O'ylab ko'ring, demak, degani ikkita. Meni hayotiy bir maqsadimda ham shu narsa bor ediki, insonlarga ish bilan ta'minlab o'zim zavq olaman. Va o'sha insonlarga oilasiga umuman olganda foydasi tegsa, sababchi bo'lib qolaman. Bu menga Xudoga shukr, nima deydi? Zinat bo'ladi keyingi dunyomga. Mana shuning uchun ham nima deb tushuntirishim mumkin bu yerda bu savolga, ya'ni bilimli insonmi yoki shaxsmi? Ikkalasi ham bilimli inson bo'ladi, ham jamiyatda foydasi tegadigan shaxs bo'ladi. Chet elda o'qi, lekin chet elda qolishing kerak degan agitatsiya yo'q bizda. Chet elda o'qi, o'sha yerda 3-4 yil ishla, tajriba orttir va O'zbekistonga o'z bilimingni o'qi. O'sha yerda 3-4 yil ishla, tajriba orttir va O'zbekistonga o'z bilim tajribang bilan qaytib kel deymiz. Mana mehr misol uchun Amerikada qolib ketsa bo'lardi-ku. Nimaga nima deydi? Arab amirligiga bordim, u yerda qolib ketmadim. Nimaga Amerika eng nima deydi, dollarni vatani qolib ketmadim, dollarni vatanida oylik zo'r edi, yaxshi pul topardim. Lekin men maqsad degan o'sha Amerikada topadigan pulimni O'zbekistonda ham topaman inshaalloh. Lekin Amerikada bo'lsam O'zbekistonga manfaatim tegadimi? O'zbekistonda bo'lib ishlasam manfaatim tegadimi degan savol qo'yganimda, men O'zbekistonda bo'lsam degan o'zbek xalqimizga, jamiyatimizga foydam ko'proq tegadi degan xulosaga kelganman. Shuning uchun bizda abituriyent 2.0 orqali chiqadigan har bitta talaba ham xudo xohlasa mana shunaqangi maqsad qo'yadigan bo'lib chiqadi. Keyingisi. Tasviriy san'atda 2-chi kursda o'qiyman. Hozir onlayn o'qisam sizlarda 2-chi mutaxassisligimga qanaqa yordam berasizlar? Kasbimga mos yo'nalish qidirasizlarmi? Kerakli mutaxassis bo'lishni xohlayman. Qancha vaqtim, qancha mablag' ketadi? Kontraktimga ham yordam berasizlarmi? Kerakli mutaxassis bo'lishni xohlayman. Qancha vaqtim, qancha mablag' ketadi? Kontraktimga ham yordam berasizlar. 100 ming yaqinlashdi. Bu 100 ming faqat. Keling, siz o'rganib chiqamiz, qanaqa salohiyatingiz bor, ko'rib chiqamiz. Keyingisi. Samarqanddanman, offline o'qimoqchiman. Hozir pre-intermediate bosqichdaman. Fevralning oxirigacha IELTS'dan 6.5 olib, Yaponiyaga o'qishga topshira olamanmi? Xo'p, bizda Yaponiya bilan shartnomalarimiz yo'q. Yaponiya, Koreyaga umuman biz agitatsiya qilmaymiz. Chunki
Koreya bilan yaxshigina og'zimiz kuygan. Ming biz o'zimiz tomonidan sababini qilib qo'ysak ham, hamma bizni bo'ynimizga olgan ishlarni qildigan, lekin Koreya davlati viza bermagandan keyin bunga yana bir sizga sabab aytaman. O'zbekiston fuqarolari Koreyaga borib turib, nilegal qolib ketishgandan keyin O'zbekiston fuqarolariga viza berish juda ham taqiqlab tashladi Koreya davlati. Shunday ekan, shuncha yilga harakatim bir tinga qimmat bo'lib qoldi, viza ola olmadim o'shular. Chunki Koreya bilan Yaponiya bilan ishlaganman. Yaponiya ham juda ham qiyin. Men Yaponiyani targ'ibot qilmaymiz. Biz Yevropani, Amerika, Kanada, Avstraliya, Osiyo davlatlari, mana shularni aktivatsiya qilamiz. Lekin ularlashmaymiz. Keyinsa kasbiy ta'limni ham qo'yib qo'yasizlarmi? Boshqa viloyatdagilarga yo borish shartmi Toshkentga biror marta bo'lsa? Agar abituriyent programmasi emas, faqat alohida kasbiy ta'lim o'qiyman desalaring, bemalol onlayn kurslarimiz bor. O'zbekiston o'zbek praktika joyi, o'sha murabbiylik tayyorlash kurslarimizda praktika joyi bor. Praktikada hech bo'lmasa 3-4 kunga Toshkentga kelsangiz, o'zingizni o'quv markazida praktika qilish imkoniyatingizga ega bo'lasiz. Deymiz. O'zbekiston universitetlarida o'qiyotgan odamlarga biznesdan dars bermaysizlarmi? Treninglar. Buni agar avvalambor qaraymiz vaqtimizga, bizni hozir 100% vaqtimizni abituriyent kinoga bag'ishlaymiz, chunki bunga belgilangan nimamiz katta, ya'ni 500 ta o'rin ajratganmiz hozir, 500 ta talabani yetishtirib chiqaramiz shu yilgi sezonimizga xudo xohlasa. Agar vaqtimiz qolsa, alohida qilishimiz mumkin, lekin vaqtimiz qolmasa va'da bera olmaymiz. Biz asosan fokusni abituriyentlarga targ'ib qilamiz. Agar siz birinchi kurs bo'lsangiz O'zbekiston institutida bemalol qatnashsangiz bo'ladi. Ya'ni universitetni tashlagan holda. Balki treningingizga qatnashish mumkindir. Endi o'sha yerda vaqtim qolsa, agar men agar treningni o'zim o'tadigan bo'lsam, vaqtim bo'lsa o'tam, lekin meni mo'jizam bo'yicha vaqt bo'lmaydi. Men uchun bor kuch g'ayratimni o'sha abituriyentlarga qarataman. Fizikani ham o'rgatasizlar. Endi qaysidir universitetni tanlasangiz, fakultetga fizika kerak bo'lsa, albatta o'rgatamiz. Fizika bor. Fakultetga qaraymiz. Qaysi fakultet? Masalan, Inxa'da qaysi fakultetlarda fizika bor? Fizika o'rgatamiz. Keyinchi, onlayn o'qish kurs narxi ham bir xil. O'zi ovozim yaxshi eshitilyapti, bitta plus qo'yib olaylik. Biz javob berib ketyapmiz. Yaxshi eshitilyaptimi ekan? Shu vaqtimiz ham ancha o'tib ketib qoldi. Savollar ko'pmi? Savol beryapti. Savolga javob beraman. Faqat tezroq ham bo'lsa, qisqacha beraylik. Keyin savol. Men chet tilda o'qimoqchi edim, lekin mablag'im yetarli emas. Oilaviy sharoitim qiyin. Shunga yordam bera olasizmi? Endi bu ham yuzma-yuzga. Qatarda o'sha o'qishga ozgina bizga to'laydigan pulingiz ozgina bo'lsa, bu yerni o'rgatib olamiz. Daryo shunaqa imkoniyatlarimiz bor, uni yuzma-yuz gaplashamiz o'sha. Bu yerda emas hozir. Keyin o'qish kurslari haftada necha marta bo'ladi? Har kuni bo'ladi. Yakshanba kuni dam olish kuni, qolgan 6 kun dars bo'ladi. Viloyatdan borganlar yotoqxonasi qanday ta'minlaysizlar? Eng ko'p beriladigan. Mana ishlaymiz. Bu avvalgi yordam beramiz. Bemalol. Masalan, biz sizga ishonamiz. Biz ham sizga ishonishimiz kerak, siz ham bizga ishonishingiz kerak. Ya'ni ikki tomonlama ishonch bo'lish kerak. Bu degani, siz bizga shartnoma tuzib, pul to'laydigan bo'lsangiz, biz sizga yotoqxonani ta'minlab yordam beramiz. Ya'ni yotoqxona puli bu kursga ichiga kirmagan, u alohida. Siz keladigan bo'lsangiz to'layman bo'lsangiz, kelishingizdan oldin bizga joy tayinlab qo'yamiz xudo xohlasa. Faqat biz sizga ishonishimiz uchun siz bizga shartnoma tuzib to'lov qilishingiz kerak bo'ladi. Boyagi savol qolib ketdi, ya'ni onlayn va offlaynni narxi bir xil, onlayn va offlaynni narxi bir xilmi? Ha, albatta bir xil. Onlayn ham offlayn ham narxi bir xil. Nimaga deganda, o'sha onlaynni ham offlaynni ham shu o'qituvchilar, shu komanda, shu mehnat, shu texnika hammasi shu ishlatiladi. Shu ofis hammasi ishlatiladi. U onlayn degani arzonroq qilinadi, qayerdadir ekonom bo'ladi, bunaqa narsa yo'q. Chunki shu mehnat hammasi bir xilda, onlaynda ham, nimada ham, shuning uchun. Keyingisi. Manzillaringizni aytasizmi? Nechta filiallar bor? Xo'p, manzilimiz hozir Toshkentda 4 ta, lekin abituriyent programmasi 3 ta filialimizda bo'ladi, chunki bitta filialimiz ko'proq targ'ib kelishga mo'ljallanganligi uchun 3 ta filialimiz Sebzorda bo'ladi, bitta Chilonzorda va Sergeli tumanlarida. Va Yunusobodda ochish planimiz bor. Sharoitga qaraymiz, ya'ni Yunusoboddan talab kuchli bo'ladigan bo'lsa, Yunusobodda ham ochamiz xudo xohlasa. Uchtepada filialimiz bor. Uchtepa asosan kelislarga, ya'ni kichkinalarga mo'ljallangan uchun u yerda abituriyent programmasi bo'lmaydi. Keyingisi.
Ayasını nurdan o'rganish kerakmi? Qancha vaqtda ayasini qancha darajada olish mumkin? Mana katta savollar xulosasidan bo'ladi bu savol. Muddatni aytganmiz. Kimsin? Sizlarni firmalaring shu agentlarni chet elga jo'natishga yordam bera oladimi? Qaysi agentlar? Konsalting yo'nalishi chet elga o'qishga yuborishga yordam bera oladi. Ha, bizda targ'ibni qoshida 3 firmamiz bor. O'quv markazimiz, konsalting firmamiz, recruiting firmamiz bor. Recruiting ishga jo'natish, konsalting firmamizda o'sha ayrimsi bor fuqarolar keladi, chet el universitetlariga konsalting xizmatini ko'rsatamiz. Chet el universitetlariga jo'natib beramiz. Bu alohida konsalting xizmatimiz bor. Mana hozirgi kunda Polsha davlatiga juda ham ko'p ketishyapti, chunki grant imkoniyatlari bor. Polshada zo'r imkoniyatlar. Siz darsda ishlab turib, o'qib turib ishlash imkoniyatingiz bor. Polshada o'zimizning hamkorimiz bor. Zo'r imkoniyatlari bor. Polsha bu Yevropaning ichida bo'lgandan keyin Yevropaga do'stlikni olishingiz oson. Viza olish osonroq. Yaxshi imkoniyatlar bor. Agar siz qo'lingizda IELTS 5.6 bo'lsa, bemalol konsalting xizmatimizga kelib, konsaltingdan foydalanishingiz mumkin bo'ladi. Malayziya bor, mana EP universiteti Malayziya, Malayziya Health universiteti, Zenko universitetlari bilan shartnomamiz bor. Endi o'sha konsalting xizmatimiz ham 2 yildan beri ishlatganligi hisobiga o'sha ancha xabar universitetlarimiz juda ko'p. Bemalol kelib, foydalanishingiz mumkin konsalting. Alohida konsalting servisimizdan bemalol foydalansa bo'ladi. Keyinchisi, onlayn platformasida o'qishiga 10 yoshli o'g'limni o'qishiga qancha to'layman? Va bunda qanaqa fanlar o'rgatiladi? Shadowing nimamiz, hozir 1 noyabrgacha chegirma asosida 328,000 so'm chegirma asosida o'qityapmiz o'sha shadowing qismi. 1 noyabrdan bu kurs narxi o'zgaradi. Bemalol onlayn o'qisa bo'ladilar. Individual o'qigan qancha? Yoshim 15da, 1 yilda yurt litseyga kirishim kerak. Shunga tayyorlab bera olasizlar. 15 yoshda bo'lsa, nechi sinf bo'ladi? 8, 9. 8-inchi sinf 15. Bizga eng kamida 10-inchi sinf kerak. Abituriyentni tayyorlashimiz uchun agar siz undan yosh lekin salohiyatim yetadi tayyorman desangiz sizda murabbiylik kurslari o'ta olmaysizda chunki murabbiylik bo'lish uchun siz oldin maktabni bitirgan bo'lishingiz kerak universitetga kirishingiz kerak. Siz bu kursda qatnashib turib murabbiylik kursi ola olmaysiz chunki ertaga siz kimgadir zarar beraman desangiz hali maktabni bitirmabsan-ku degan bir toshoq ishlarga uchrab qolishingiz mumkin bo'ladi. Shuning uchun eng kamida 10-inchi sinf 15-inchi sinf bo'lishi kerak. Talaba sizlarni vazifalaringizni o'z vaqtida bajarsa, hamma darslarni o'z vaqtida bajarsa, lekin shunda ham kerakli bilimidan ota-ona yoki talaba qoniqmasa, pul mablag'larini qaytarib berishingiz to'g'rimi? To'ppa-to'g'ri. Ya'ni shu islomiy kelishuvimiz. Siz bir bergan narsani qilaman, qildingiz, hammasini bajardingiz, lekin natija ko'rmadingiz. Ya'ni natija ko'rmadi deganda, ayasdan kerakli ballni ola olmadingiz. Masalan, 6 ball va'da bersak, 6 ballni ola olmadingiz, 4.5 ball qoldingiz. Bunda pulingiz qaytarib beramiz. Lekin bu 99%dan 99.9% pul qaytara olmaymiz. Nimagaki siz bizni bergan vazifalarni bajaradigan bo'lsangiz, samo sabab kirishingiz xudo xohlasa. Ya'ni boya aytganimdek, sababini qilsangiz bo'ldi. Endi yana bitta narsani eslatib o'tay. Biz psixolog ham yollaganmiz. Esinglarda bo'lsa, ya'ni biz kuzatamiz. Biz ham endi harakat qilamiz pulni qaytarib bermasligimiz uchun. Harakat qilamiz, qani bormayapti, yaxshi o'rganmayapti, psixolog yollaymiz. Psixolog bilan bolani ishlatamiz. Psixologimiz bu bolani nimasini, psixologiyasini ishlangan bolalar bor, oilada ota-ona urush janjalda o'sgan bola yaxshi o'qolmaydi. Bu bor narsa. Podsознание ketib qolgan, podsознаниеda boshqa narsa aylanib yuribdi. Kimdir otasiga nisbatan alami bor, kimdir onasiga nisbatan alami bor. Bunaqa bolalarga dars o'tish qiyin, lekin bunga psixolog kerak bo'ladi. Mana kuzatinglar, ota-ona bozorda ishlasa, ertadan kechgacha bozorda bolaga qarashga vaqt bo'lmasa, bola ko'chaga o'tib ketib qolgan, ko'chada yuradi, ko'cha bolalari bilan aralashib qolgan. Endi ota-ona kelyapti-ku, bolam ko'z ochmaguncha uje maktab bitirib qo'yibdi, lekin ko'cha bo'lib qolibdi. Nima qilamiz bunga deganda bizga psixolog kerak bo'ladi. Chunki psixologning yordamisiz biz qiynalamiz. Chunki bolani pastazlaniyasida uje ko'cha bo'lib qolgan. O'shanaqa bolalarga ham mana yordam beraman deb men bemalol aytayapmanki, o'sha psixolog orqali. Agar psixolog menga aytsa-ki, Bekzod, yo'q, bu bola umuman iloji yo'q desa, unda ololmayman iloji yo'q, kursimizga ololmayman. Mana shu joyi nozik joyimiz bormaydi. Pulni qaytarib berish bo'yicha ko'nglingiz to'qisangiz bo'ladi, shartnoma asosida ishlaymiz. Biz tomonidan qanaqadir kamchilik o'tadigan bo'lsa, biz bergan narsalar sizga umuman foyda bermaydigan bo'lsa, demak pulni qaytarib berishga tayyorman. Lekin bilingki, bizda uchun tajriba bor, 6 yil bor tajriba. Mana eng kamida 2 yillik tajriba bor.
Bu tecrübe bilen biz ucu bu etapadan otobu olduk. Kimi pul kaytarışımız gerek, kimi kaytarmasınız gerek. Bu etapadan otobu olduk. Lekin siz pul to'ladingizda yarmiga bordim deb bo'ldi, men o'qimayman. Men fikrim o'zgarib qoldi desiz, unda qiyin emas. Yoki yoqmadi deb bahona qilsak yo'q. Biz pul qaytarib olishga 14 kun muddat beramiz. 14 kunning ichida siz qaror qabul qilishingiz kerak, davom ettirishga yoki to'xtatishingizga. Agar 14 kunda o'sha siz qaroringiz bo'ldi, men davom ettiraman degan bo'lsangiz, bu pul qaytarilmaydi. Karantin bo'ladimi, boshqa bo'ladimi? Kasal bo'lib qolasizmi, pul qaytarilmaydi. Kasal bo'lganingizda ham dars o'tamiz. Onlayn bizda platforma bor. Biz nega bekorga chiqaramiz yo'q, nega kechib chiqdik biz? Bo'lmasa sentyabrda chiqsak bo'lardi. Biz ishlarni o'zimiz ustimizda. Biz tayyorlandik shu narsaga. Programmani tayyorladik, platformani tayyorladik. Ertaga karantin bo'lib qolsa nima qilamiz deb sxemalar ishlab chiqdik. Ertaga o'sha abituriyent kasal bo'lib qolsa sxemalar ishlab chiqdik. Hammasi tayyor. Siz darsdan qolib ketmaysiz. Chunki har bitta darsni video ko'rinishda yozib olgan bo'lamiz. Har bitta dars video ko'rinishda yozilgan bo'ladi. Siz kasal bo'lib qolib, 4 ta darsga qatnasha olmasangiz, 4 ta darsning bemalol videosini ko'rasiz va o'qituvchiga do'stlik bor, o'qituvchi bilan uyvaysizlar, tekshirib olasiz. Teacher assistantlar, ya'ni o'qituvchi yordamchilari bor, yordamchilar bilan bemalol ishlaysizda, guruhingizga yetib olasiz. Mana shu imkoniyatlarni beramiz xudo xohlasa. Maqsad siz pul to'layotganda ertaga buni qaytarib olaman degan bir ichingizdan qanaqa bir maqsad qilishingiz kerak emas. Men shu pulni beraman, shu pulni orqasidan men shuncha narsa olaman deb maqsad qilgan bo'lsangiz, o'shanda bu narsa maqsadingiz halol bo'ladi, ishingiz yaxshi bo'ladi inshaalloh. Keyingisi, faqat IELTS guruhlariga qatnashsam bo'ladimi? Chegirma shunga ham aloqa qiladi. Faqat IELTS kurslarida eng ko'ramiz o'qituvchilarimizda agar vaqtlari kelsa qilishimiz mumkin. Lekin hozirgi kunda alohida IELTS kurslarimiz ham bor. Bu abituriyent emas, lekin talaba 3-kurs, 4-kurs talabalar keladi. IELTS olishimiz kerak, magistraturaga tayyorlanishimiz kerak. Bemalol bunga imkoniyatlarimiz bor, IELTS kurslarimiz bor. Faqat chegirmalar shu 1-noyabrgacha shuni hisoblab qo'yaylik. Chunki noyabrda hamma kurslarimiz narxlari o'zgaradi. Chunki Toshkentda уже butun hamma joyda narxlar o'zgaradi 1-noyabrda, shunga hisobiga bizda ham kurslarimiz narxi o'zgaradi. Keyingisi. Xo'p, guruhda necha kishi bo'ladi? Guruhda 12-14 kishilik standart guruhlar tashkillashtiriladi. Guruhda odam soni ko'p bo'lmaydi. 12-14 kishilik guruhlar bilan shakllantiriladi. Faqat trening kurslarimizda ko'proq insonlar qatnashadi. Ko'pchilik guruh qatnashadi. Master class ko'rinishida bo'lgani uchun trening kurslarimiz ko'proq odam bo'ladi. Keyingisi. Kursda qatnashish uchun nima qilish kerak? Kursda qatnashish uchun demak bizga nomer qoldirasizlar. Hozir sizlarga Telegram botimiz orqali nima boradi? Nima deydi? Telefon nomerlar bizga bog'lanib shartnoma olishingiz uchun onlayn bo'lsa ham, agar siz onlaynda shartnoma qilib turib, onlayn pul to'layman desangiz, onlayn konsultantlarimizga bog'lanasiz va shartnoma jo'natamiz sizlarga, shartnomani tasdiqlab xohlagan bankka borib pul to'lashingiz mumkin bo'ladi. To'langandan keyin bizga o'sha chekini o'sha rasmini shu tashlash kerak bo'ladi. Demak, qanday qilib boshlayman deganda, mana webinarimizdan keyin ertadan boshlab bemalol konsultantlarimizga bog'lansangiz bo'ladi. Demak, sizlarga Telegram orqali konsultantlarni nomerlari jo'natiladi. Keyingisi. Sizlarda o'qib yaxshi bitirib universitetga kira olmasa, bunga sizlar tomonidan javobgarlik bormi? Bor, javobgarlik bo'yimizga olamiz. Men shu tush tanlamadik, uni oldim. Hozir abituriyentni salohiyatiga qara, bilim imkoniyatiga qara. Qiziqishi tez qadamlar. Hammasini bir nima deydi? Biz bu proyektga qo'l urdikmi, uni javobgarligi ham bo'yimizda. Natija ancha oldinroq ham uni analizga bor. Va xuddi shunday, uni oldindan analizlaymiz. Analizni oldindan yoqamizki, chunki biz ertaga uyalib qolmaymizmi, ertaga abituriyent ertaga o'qishga kira olmay qolsa, biz ertaga javobgarlik bo'yimizga oldik. Birinchi oyni o'zidan nazorat qilgan. Snayperga tushadi, har bitta abituriyent tekshiruv orqasidan tekshiruv qo'yiladi, qani o'zlashtirish reyting qilinadi, reytingda qanaqa o'zlashtiryapti. Agar reyting juda ham past bo'ladigan bo'lsa, uni zudlik bilan servisga jo'natamiz o'sha. Qo'shimcha servis, ya'ni minimalikani kuchaytiramiz, psixologiyani kuchaytiramiz, nimadirlar kuchaytiramiz, chunki nima qilib bo'lsa ham universitetga kirish uchun qo'shimcha kuch tashlaymizda. Keyingisi. Xo'p. Samarqand davlat chet tillar instituti 1-kursman. 2-kursdan boshqa davlatga perevod qilsam bo'ladimi?
Xo'p, birinchi kursda bitirsangiz, ikkinchi kursda menimcha Singapurskaga, Westminster yoki chet elga perevod qilishingiz mumkin. Chet elga faqat bitta narsani hisobga olish kerak. Universitetga qaraladi. Agar o'sha universitet O'zbekiston universitetini tan olmasa, siz iloji yo'q birinchi kursdan o'qiysiz. Agar kim tan olsa, ikkinchi kursdan o'qiysiz. Bu tan olish, tan olmasligi universitet, har bir universitetga alohida individualni qaraladi. Shuning uchun uni alohida ofisimizga kelsangiz, consulting bo'limimiz xodimlari buni ko'rib chiqishadi. Lekin maslahat bergan bo'lardim, agar siz hozir birinchi kurs ekansiz, birinchi kurs uchun hali vaqt yo'qotmasligingiz uchun, pul yo'qotmasligingiz uchun nimalar mo'jalingizni, ya'ni maqsad yo'lingizni sekin to'g'ri yo'lga yo'naltirganingiz yaxshi bo'ladi. Ertaga ko'rinib turibdiki, siz uchun noto'g'ri kirib qolganga o'xshaysiz. Bali past bo'lgani uchun shundan imkoniyatdan foydalanib kirib olgansiz. Lekin uchun bilmaysizki, ertaga qanaqa natija beradi universitet. Keyinsin. Bizga ancha kech bo'lib ketdi, lekin tugatamizmi deyman. Qolgan savollarni bo'lsa, konsultatsiyaga yana. Da, qolgan savollarni bunday qilamiz azizlar. Qolgan savollarni o'sha Telegram botimiz bor. Sizlar ro'yxatdan o'tgan va ushbu webinarda link jo'natilgan Telegram botimizga bemalol savollaringizni tashlanglar, konsultatlarimiz menga yetkazadi. Va yana bitta murojaat o'sha webinar tashkillashtiramiz. Shu savollar hammasiga qo'shimcha javob qilib, aloqa qilib webinar qilamiz azizlar. Chunki vaqtimiz ancha o'tib ketib qoldi. Shunday ekan, mana bugungi webinarimizni oxirigacha kuzatganlar, sizlardan minnatdormiz. Ozmi ko'pmi manfaatimiz tekkan bo'lsa, yordamimiz tekkan bo'lsa juda ham xursand bo'lamiz. Demak, ilm yo'lida, ilm tarqatish yo'lida biz ozmi ko'pmi qilgan mehnatimiz kimgadir foyda tegsa, alhamdulillah xursand bo'lamiz. Barchalaringiz uchun katta rahmat, kelganlaringiz uchun, vaqt ajratganlaringiz uchun. Sog' bo'linglar, barchani o'ylagan ishlarda muvaffaqiyat va omadlar tilab qolamiz. Sog' bo'linglar. Okay. Okay. A few moments later.